Mario Puzo, cho'qintirgan ota yoki mafiya sardori. Roman, 4-kasseta, 1-yo'l. Philips bidirlab shularni aytdi. Otangizni kimdir idorasi yonida otib ketibdi. 15 minut bo'ldi. Otangiz tirik, lekin qattiq yaralangan. Ukangiz Freddy hozir Chelsea'da, politsiya bo'limida. Javob berishgach unga vrach chaqiring. Har ehtimolga qarshi Mr. Corleone ma'lumot bera olar deb kasalxonaga ketyapman. Sizni xabardor qilib turaman. Sonyaning xotini Sandro erining yuzi oqarib, ko'zlari shishadek sovuq yaltiraganini ko'rib, "Tinchlikmi? Nima bo'pti?" deb so'radi pichirlab. Sonya undan nari surildi va telefonni to'sib o'tirib oldi. "Tirikligi aniqmi?" "Aniq. Ko'p qon yo'qotgan. Shunga qaramasdan tuzuk. Bundan yomonroq bo'lishi ham mumkin edi." "Rahmat," dedi Sonya. "Ertaga ertalab soat 8:00 da uyda kutib turing. Mendan 1000 dollar olib borib berishadi." U ikki qo'li bilan stolga tayanib turib qoldi. Hech qayoqqa chiqmaslikka o'zini majbur qildi. Sonyaning eng nozik joyi jahli chiqqanda o'zini tuta bilmasligi edi. Buni o'zi ham yaxshi bilardi. Hozir o'zini tuta bilmaslik halokatga duchor bo'lish bilan barobar edi. Eng avval Tom Hagen bilan bog'lanish kerak. Trubkaga qo'l uzatishga ulgurmagandi, yana telefon jiringladi. Bu gal qo'ng'iroq qilgan Daily News reporteri edi. U ismi sharifini aytib ulgurmasdanoq Sonya trubkani uloqtirib tashladi. Keyin Hagenning nomerini terdi. Trubkani xotini oldi. "Tom uydami?" so'radi Sonya. "Yo'q, 20 minutlardan keyin bo'ladi. Kechki ovqatga kelishini kutyapman." "Menga qo'ng'iroq qilsin," dedi Sonya. U vaziyatga to'g'ri baho berishga, uning o'rnida bo'lganda otasi qanday yo'l tutishini tasavvur etishga harakat qildi. Suyuqqas Solotsoning ishi ekanligiga zarracha ham shubha yo'q edi. Lekin biror kimsaning katta madadiga tayanmasa, Solotso hech qachon dondek odamga qo'l ko'tarishga jur'at etolmasdi. U o'yining oxiriga yetmaganda hamki telefon 3-chi marta jiringladi. Trubkadan yumshoq, nozik ovoz so'radi. "Bu Santino Corleone-mi?" "Ha, menman," javob berdi Sonya. "Tom Hagen bizning qo'limizda," dedi qo'ng'iroq qilgan odam. 3 soatdan keyin qo'yib yuboramiz. U bizning takliflarimizni senga yetkazadi. Hozircha shoshilma. Ortiqcha ko'ngilsizlikning keragi yo'q. Bo'lar ish bo'ldi. O'ylab ish qil. Qiziqqon odamligingni hamma biladi. O'zingni bos." Telefondagi odamning ovozida piching bor edi. Qo'ng'iroq qilgan Salotsoning o'zi bo'lsa kerak, lekin aniq aytish qiyin edi. Sonya atayin qayg'uli ovoz bilan, "Yaxshi, kutaman," dedi. Salotso telefon trubkasini qo'ydi. Sonya katta oltin soatiga ko'z tashladi-da, oq klyonkaga telefonda gaplashgan vaqtini yozib qo'ydi. U g'amgin stol yonidagi o'tirg'ichga o'zini tashladi. "Nima gap, Sonya?" so'radi xotini. "Otamni otib qo'yishibdi," javob berdi u. Xotinining yuzidagi vahimani ko'rib, dag'alroq ovozda qo'shib qo'ydi. "Yig'lama. Otam tirik ekan. Tashvish qilma. Boshqa hech narsa bo'lmaydi." U Hagen haqida gapirib o'tirmadi. Telefon 4-chi marta jiringladi. Bu Clemence edi. Trubkadan baqaloqning xirillagan ovozi eshitildi. "Otang bilan bo'lgan voqeani eshitdingmi?" so'radi u. "Eshitdim," dedi Sonya. "Lekin otam tirik." Uzoq jimlikdan so'ng Clemence entikib nafas oldi. "Xayriyati, Xudoga shukr, ming qatla shukr." Darhol shoshib so'radi. "Aniq bilasanmi? O'sha yerning o'zida, ko'chada o'libdi deb eshitdim." "Aniq, tirik," dedi Sonya. U Clemence'ning har bir so'zini butun vujudini quloq qilib tingladi. Clemence haqiqatan ham tashvishlanganday tuyulardi. Lekin ayni paytda xizmat taqozosi undan yaxshigina artist bo'lishni ham talab qilardi-da. "Endi sen ish boshlashing kerak, Sonya," dedi Clemence. "Menga qanaqa xizmat bor?" "Darhol bu yoqqa kel," buyurdi Sonya. "Poli Gattoni ham olib kel." "Boshqa gap yo'qmi?" so'radi Clemence. "Balki yigitlarni kasalxonaga va sening oldinga jo'natish kerakdir."
Yo'q, Poli Gatto bilan yetib kel. Oraga jimlik cho'kdi. Klemensa ba'zi bir narsalarni tushuna boshladi. Sonni ovoziga tabiiy tus berdi. Darvoqa, Poli qayerlarda yuribdi? La'nati nima ish qilyapti? Trubkadagi bo'g'iq ovoz jim qoldi. Klemensa anchadan keyin javob berdi. Sog'lig'ining mazasi yo'q, shamollab qopti. Uyda yotibdi. Qish ichi og'rib chiqdi. Sonni darrov hushyor tortdi. Keyingi oylarda necha marta ishga chiqmadi? 3-4 marta, dedi Klemensa. Har gal o'rniga boshqa odam yuborishni Fredziga taklif qildim. U kerakmas dedi. Tashvishlanishga o'rin yo'q edi. O'zing bilasan, 10 yildan beri binoyidek ishlab kelyotgandi. To'g'ri, dedi Sonni. Ikkalangizni otamning uyida kutaman. Polisiz kelma. Yo'lulakay uchrab olib kel. Kasalmi, sog'mi buning ahamiyati yo'q. Tushundingmi? Klemensaning javobini kutmasdanoq trubkani qo'ydi. Xotini unsiz yig'lardi. Sonni u tomonga qaradida bo'g'iq ovoz bilan. O'zimiznikilar so'rashsa, otamning uyiga, uning shaxsiy telefoni orqali qo'ng'iroq qilishsin. Begona odamlar so'rashsa bilmayman deb ayt. Tomning xotini qo'ng'iroq qilsa, ering ishda biroz ushlanib qolarmish deb qo'y, dedi. Birozdan keyin biror gap bo'lsa qo'ng'iroq qil, lekin xuda behudaga qo'ng'iroq qilma. Keyin yig'ini bas qil, deb qo'shib qo'ydi. U uydan chiqdi. Atrofga qorong'ulik cho'kkan, dekabr shamoli achitib esardi. Sonya o'zini zulmat qo'yniga urdi. Xiyobon atrofiga yarim halqa shaklida qurilgan 8 uyning hammasi Don Corleone'ga qarashli edi. Kiraverishdagi ikki uyda Donning ishonchli odamlari oila a'zolari bilan yashashardi. Birinchi qavatdagi uylar bo'ydoqlarga berilgan bo'lib, ular ham Donga qarashli odamlar edi. Qolgan 6 uydan birida Tom Hagen, yana birida Sonni, uchinchi oddigina chog'roq uyda Don Corleone'ning o'zi yashardi. Qolgan 3 uy Donning xizmatni tugallagan, ammo zarurat tug'ilib qolganda eshitgan zahotiyoq yordamga yetib keladigan do'stlariga bepul berilgandi. Bog' ichidagi bir parchagina bu yer haqiqatan ham qal'a singari mustahkam edi. 8 uyning har biri ustidagi projektorlar atrofni kunduzgidek yoritib turar. Bu yerda biror kimsaning pisib yashirinib olishi mumkin emasdi. Sonni boshqa tomondan kirdi va o'zining kaliti bilan uyning eshigini ochdi. "Oyi, qayerdasiz?" chaqirdi u. Onasi oshxonadan chiqib keldi. Dimoqqa qo'g'irlayotgan qalampirning ishtahani qitiqlovchi hidi urildi. Sonni onasini qo'lidan ushlab stulga o'tkazdi. "Menga hozir qo'ng'iroq qilishdi," dedi u. "Siz tashvishlanmang. Otam kasalxonaga tushib qopti. Yaralangan. Kiyining. Otamning oldiga borasiz. Hozir mashina keladi. Xo'pmi, oyijon?" Onasi uning yuziga tik qaradi. "Otangni otib qo'yishibdimi?" so'radi oyisi italyan tilida. Sonni ha deganday bosh qimirlatdi. Onasi bir daqiqa taqvodorlik bilan bosh egdi-da, oshxonaga qaytib kirib ketdi. U onasi gazni o'chirib, ovqat pishirayotgan tovani plita ustidan olib qo'yib, oshxonadan chiqib, pillapoyadan otasining yotoqxonasiga ko'tarilgunga qadar qarab turdi. Keyin burchakdagi katta xonaga, otasining ish xonasiga o'tdi. Maxsus tayyorlangan stol tortmasini ochib, telefon apparatini chiqardi. Bu Don Corleone'ning noma'lum adres bo'yicha noma'lum odam nomiga rasmiylashtirilgan maxfiy telefoni edi. Sonni dastlab Luca Braziga qo'ng'iroq qildi. Hech kim javob bermadi. Keyin Brooklynda yashaydigan Don Corleone'ga benihoya sodiq bo'lgan ikkinchi Caporigimi Tessio'ga qo'ng'iroq qildi. Unga bo'lgan voqeani aytib, ishonchli odamlardan 50 tasini tanlash to'g'risida ko'rsatma berdi. Bu odamlarning bir qismini kasalxonani qo'riqlashga jo'natish kerakligini, bir qismini bu yerga, Long Beachga yuborish zarurligini, ish borligini aytdi. "Klemensa ham o'yindan chiqdimi?" so'radi Tessio. "Hozircha Klemensaning odamlaridan foydalanmoqchi emasman," javob berdi Sonni. Tessio gap nimadaligini tushundi. Biroz jim turgandan keyin, "Meni kechirgunu, Sonni. Ammo senga otang aytadigan gapni aytmoqchiman. Qiziqqonlik qilma, og'ir bo'l. Men Klemensaning sotqinlik qilishiga ishonmayman." "Nachora. Rahmat,"
dedi Sonya. Bunga men ham ishonmayman. Ammo eng avvalo o'zimizga xushyor bo'lishimiz kerak. To'g'rimi? To'g'ri, ma'qulladi Tessio. Yana bir gap, dedi Sonya. Xabaring bor. Michael Hanoverda dorilfunda. Bostondagi odamlarimizdan birontasini jo'nat. Uni bu yerga olib kelsin. To'polonlar bosilguncha biz bilan birga turadi. Qo'ng'iroq qilib ogohlantirib qo'yaman. Har ehtimolga qarshi. Hozirgi sharoitda har narsani kutish mumkin. Ma'qul, dedi Tessio. Hozir topshiriqlaringni bajarib qo'yib yetib boraman. Yigitlarimni tanisanmi? Tanib olaman. Sony shunday deb trubkani qo'ydi. U devor ichiga joylashtirilgan kichkina seyfni ochdi. Teri muqovali alfabetli ko'k kitobchani qo'liga oldi. Istagan narsasini topguncha uni varaqladi. Rey Farrell. Rojdestvo bayramiga. $5,000. Bu so'zlar yonida telefon raqamlari yozilgandi. Sony raqamlarini terib so'radi. Bu Farrellmi? Ha, men, degan ovoz eshitildi trubkadan. Men Santino Corleoneman, dedi Sonya. Sizga shoshilinch bir iltimos bor. Ikkita telefonni tekshirib bersangiz. Keyingi 3 oy mobaynida bu telefonlardan qaysi telefonlarga qo'ng'iroq bo'lgan va bu telefonlarga kimlar qo'ng'iroq qilgan? U Farrellga Poligatto va Clemensaning uy telefonlarini aytdi. Bu juda muhim. Agar bugun bilib bersangiz, Rojdestvo bayramini yana ham ko'ngilliroq o'tkazishingiz mumkin bo'ladi. Endi boshni qotirib o'ylash kerak. Biroq avval Luka Braziga yana bir marta qo'ng'iroq qilish lozim edi. Yana hech kim javob bermadi. U Sonyaning shubhasini oshirdi. U shubhali xayollarni kallasidan quvdi. Luka bu xabarni eshitishi bilanoq yetib keladi. Sonya kresloga o'zini tashladi. Bir soatdan keyin uyga odam sig'may ketadi. Ularning har biriga topshiriq berish kerak. U hozir nihoyat o'ylab ko'rish uchun vaqt topilgandagina dahshatli voqea yuz berganini butun vujudi bilan his etdi. Bu 10 yil mobaynida Don Corleone oilasiga va uning saltanatiga nisbatan birinchi qarshi chiqish edi. Bu Salotsoning ishi ekanligi aniq edi. Lekin Nyu-Yorkdagi eng yirik 5 zodagonlar oilasidan hech bo'lmaganda bittasining yordamiga tayanmasa, Salotso bu ishga hech qachon jur'at eta olmasdi. Bu Tattaliyalar oilasi bo'lsa kerak. Demak, yo urush bo'ladi, yoki Salotsoning takliflarini qabul qilgan holda to'liq taslim bo'lish kerak. Sonya g'amgin kulib qo'ydi. Turk hamma narsani mukammal hisobga olgandi. Biroq omad undan yuz o'girdi. Don tirik qoldi. Demak, urush bo'ladi. Corleonelar oilasining kuch qudrati va aloqalari, buning ustiga ularning ixtiyorida Luka Brazidek xufiya borligi hisobga olinsa, urush qanday tugashini aniq tasavvur qilish mumkin. Sony yana shubhaga, tashvishga tushib qoldi. Luka Brazi qayoqqa g'oyib bo'ldi ekan? 3-chi bob. Hegenni ham qo'shib hisoblaganda mashinada 5 kishi bor edi. Uni orqaga, ko'chada to'satdan orqasida paydo bo'lgan 2 kishi o'rtasiga o'tkazishdi. Salotso oldinda o'tirardi. Hegenning o'ng tomonida o'tirgan kimsa unga qarab shlyapasini ko'zigacha bostirib qo'ydi. Hegen hech narsani ko'rmay qoldi. Ancha uzoq, 20 minutlar chamasi yo'l yurishdi. Mashinadan tushganda Hegen qayerga kelib qolishganini aniqlay olmadi. Qorong'i tushib qolgandi. Uni yarim yertolaga olib kirishib, stulga o'tkazib qo'yishdi. Salotso ro'parasidagi stol orqasiga o'tdi. Uning bug'doyrang yuzida burgutga xos qandaydir vahshiyona ifoda bor edi. "Sen qo'rqmasang ham bo'ladi", dedi u. "Sen Corleonelar oilasining miyasi ekanligingni, ishni boshqalar qilishini bilaman. Men ularga ham, menga ham yordam berishingni istayman." Hegen sigareta tutatdi. Uning qo'llari qaltirardi. Kimdir bir shisha aroq keltirdi. Qahva ichiladigan finjonga aroqdan quyib unga uzatdi. Hegen aroqni yutoqib ichib yubordi. Titrog'i bosildi. Oyoqlariga ham mador kirganday bo'ldi. "Xo'jayining narigi dunyoga ravona bo'ldi", dedi Salotso va jim bo'lib qoldi.
Xeginning ko'zlari yoshlangandi. Salotso davom etdi. Uni ko'chada shundoqqina idorasining oldida otib o'ldirishdi. Menga xabar berishlari bilanoq sening oldinga jo'nadim. Sonya bilan bitim tuzishimizga yordam bersang. Xegin jim o'tirardi. Donning o'limini eshitib chuqur qayg'uga tushganidan o'zi hayratda edi. O'lim va qo'rqish his tuyg'usi aralash-quralash bo'lib ketdi. Salotso davom etdi. Sonya mening taklifimni qabul qilgan bo'lardi, to'g'rimi? Sen ham yaxshi bilasan. Bu shug'ullansa arziydigan ish. Kelajak narkotik moddalar bilan savdo qiluvchilarniki. 2 yildan keyin hammamiz boyib ketamiz. Bu ishning tagi oltin. Don hayotdan orqada qolgan odam edi. Uning davri o'tgandi. Buni o'zi ham sezmay qoldi. Kuyunib nima qilasan? Foydasi yo'q. O'lgan odamni tiriltirib bo'lmaydi. Men yana bitim tuzishga tayyorman. Sen esa Sonyani rozi bo'lishga ko'ndirasan. Bu behuda ish, dedi Xegin. Sonya oxirgi qoni qolguncha qasos oladi. Salotso uning gapini bo'ldi. Dastlabki paytlarda qiziqqonlik qilib shunday deydi. Aqlini joyiga keltirib qo'yish kerak. Meni Tattalyalar va ular tarafidagi hamma odamlar qo'llab-quvvatlaydilar. Nyu-Yorkdagi boshqa korchalon oilalar esa ochiq urushni bartaraf etish uchun hamma ishni qiladilar. Chunki urush bo'lsa odamlar o'ladi, ish o'lda-jo'lda qolib ketadi. Agar Sonya bilan bir bitimga kelisha olsak, Amerikada bironta oilaviy sindikat, hatto Donning eng qadrdon eski do'stlari ham bizga xalaqit bera olmaydi. Xegin tirnoqlarga tikilib jim o'tirardi. Salotso tilyog'lamalik bilan davom etdi. Endi Don ilgarigidek abjir, sezgir Don emasdi. Ilgari uni g'aflatda qoldirib bo'lmasdi. Seni o'ziga konsigliori qilib tayinlagani uchun ham boshqa oilalar unga ishonmay qo'yishdi. Axir, Sitsiliyalik emassan-da, hatto italiyalik ham emassan. Agar ish urushga borib taqaladigan bo'lsa, Corleonilar oilasi tamom bo'ldi deyaver. Bundan hamma yutqazadi. Shu jumladan men ham. Corleonilarning siyosatdonlar bilan aloqasi men uchun puldan ko'ra muhimroq. Sonya bilan gaplashib ko'r. Qon to'kilishining oldini olishga yordam ber. Xegin finjonni uzatdi. Unga yana aroq quyib berishdi. Urinib ko'raman, dedi Xegin. To'g'ri. Sonyani ko'ndirish qiyin. Luka Brazini esa Sonya ham to'xtatib qola olmaydi. Sizlar Lukadan ehtiyot bo'lishinglar kerak. Agar sizlardan vositachi bo'lib boradigan bo'lsam, men ham undan ehtiyot bo'lishim kerak. Lyukani menga qo'yib ber, dedi Salotso beparvo. Sen Sonni va Donning qolgan o'g'illari bilan shug'ullan. Menga qara, ularga aytib qo'y. Bugun mening yigitlarim Freddini ham otasi bilan qo'sh mozor qilishlari mumkin edi. Men ruxsat bermadim. Munosabatlarni behuda chigallashtirishning nima keragi bor? Aytib qo'y. Freddi tirik qolganligi uchun mendan bir umr qarzdor. Xegin nihoyat o'zini tutib oldi. Faqat endigina Salotso uni o'ldirmoqchi emasligini tushundi. O'lim vahimasi chekindi. Xegin allaqanday yengillik his qildi va uyalganidan qizarib ketdi. Salotso masxaromus iljayish bilan unga qarab turardi. Qanday yo'l tutsa to'g'ri bo'larkin? Agar Salotsoning vositachisi bo'lishdan bosh tortsa, o'ldirib yuborishlari mumkin. Nega bosh tortadi? U Salotsoning taklifini batafsil bayon etadi xolos. Bu har qanday konsigliorining vazifasiga kiradi. Agar jiddiy o'ylab ko'riladigan bo'lsa, Salotso unchalik ham nohaqqa o'xshamaydi. Tattalyalar va Corleonilar o'rtasida xunrezlik bo'lishiga har qanday vaziyatda ham yo'l qo'ymaslik kerak. Corleonilar oilasi Donni oxirgi yo'lga kuzatib, hamma narsani unutishsa va bir bitimga kelishsa yaxshi bo'lardi. Vaqti kelib Salotso bilan hisob-kitob qilib olish mumkin. Xegin boshini ko'tardi. Salotso uning o'y fikrlarini o'qib turganga o'xshardi. U kulib qo'ydi. Shu payt Xegining miyasida chaqmoq charaqlagandek bo'ldi.
Luka Brazi qayerda? Nega Salotso beparvo kulimsirab o'tiribdi? Luka bularga sotilgan bo'lsa-ya? Keyin Don Corleone Salotsoning taklifini rad etgan kuni Luka Brazini huzuriga chaqirganini esladi. Ular o'rtasida qanday suhbat bo'lib o'tganini hech kim bilmadi. Hozir o'sha gaplarni eslaydigan paytmi? Hozir faqat bu qashqirlar qo'lidan sog'-omon chiqib, Corleonelar oilasining Lang Beachdagi mustahkam qo'rg'oniga kirib olish to'g'risida o'ylash kerak. Qo'limdan kelgan hamma ishni qilaman, dedi u Salotsoga. Gaplaringiz to'g'ri deb o'ylayman. Bunday vaziyatda Don Corleonening o'zi bizga fotiha bergan bo'lardi. Salotso mamnun bo'lganday bosh qimirlatdi. Juda soz. Suhbatga yakun yasadi u. Qon to'kilishini yoqtirmayman. Men korchalon odamman. Qon to'kilishi esa qimmatga tushadi. Telefon jiringladi. Keyinning orqasida o'tirganlardan biri trubkani oldi. Biroz jim turgach qisqa qilib, "Xo'p, aytib qo'yaman," dedi. U Salotsoning oldiga kelib, uning qulog'iga "Alla nimalar?" deb pichirladi. Turkning yuzi dokaday oqarib, ko'zlari chaqnab ketdi. Keyinning butun tanasida chumoli o'rmalab yurganday bo'ldi. Salotso bir narsalarni o'ylaganday unga qaradi. Birdan Keyin qo'yib yubormasliklarini tushunib qoldi. Nimadir yuz berdi. U bilan o'limning orasi yana 2 qadam bo'lib qoldi. Chol o'lmabdi. Bu Sitsiliyalik to'ng'izning tanasi 5 o'q bilan ilmateshik bo'lsa ham o'lmabdi. Tirik qopdi. Salotso taqdirga tan berganday yelkasini qisdi. Omadimiz kelmadi, dedi u Heyginga. Sening ham mening ham. Omad bizdan yuz o'girdi. 4-bob. Michael Corleone otasining Long Beachdagi uyiga yaqinlasharkan, boqqa kiraverishdagi tor yo'lakka ko'ndalangiga og'ir zanjir tortib qo'yilganini ko'rdi. 8 projektor yarim halqa shaklidagi maydonchani yoritib turardi. Qayrilma yo'l chetida 10 yaqin mashina qator tizib qo'yilgandi. Zanjirga o'tirib olgan 2 kishi o'zaro suhbatlashayotgandi. Michael ularni tanimadi. "Kimsan?" so'radi ulardan biri Brooklyncha talaffuz bilan. Michael o'zini tanishtirdi. Birinchi uydan bir kishi chiqib, unga tikilib qaradi. "Donning o'g'li," dedi u. "Men kuzatib qo'yaman." Michael uning orqasidan yurdi. Uy eshigi oldida ularni yana 2 kishi to'xtatdi. Tekshirib ko'rgach, o'tkazib yuborishdi. Uy odamlar bilan to'la edi. Michael ulardan birontasini ham tanimadi. Mehmonxonada Tom Heyginning xotini Tereza divanda qimirlamasdan sigara tortardi. Uning oldida stolchaning ustida viski quyilgan stakan turardi. Divanning narigi chekkasida Tund Clemenza yastanib o'tirardi. Kapuregi mening yuzidan hech narsani aniqlab bo'lmasdi. Lekin peshonasini mayda ter qoplagan, barmoqlari orasidagi chaynalgan sigara tupukdan qorayib ketgandi. Clemenza Michaelga hamdardlik bildirib qo'lini qisarkan. Onang kasalxonada, otangning yonida. Otang tuzuk, hammasi o'tib ketadi, dedi. Poli Gatto ham kelib undan hol ahvol so'radi. Michael unga sinchkovlik bilan tikildi. U Poli otasining shaxsiy soqchisi ekanligini bilardi. Lekin unga hali hech kim Poli bugun shamollab qolganligi tufayli ishga chiqmaganligini aytmagandi. Polining ozg'in bug'doyrang yuzidagi bezovtalik ifodasi Michaelning e'tiborini tortdi. U Gattoni o'z ishiga pishiq, ishonchli, gapning mag'zini darhol ilg'ab oladigan odam deb eshitgandi. Bugun esa lapashanglik qilibdi. Michael uyda yana qandaydir odamlar timirskilanib yurishganini ko'rdi, lekin ularni tanimadi. Ular Clemenzaning odamlari emasdi. Michael hamma narsani qiyoslab ko'rib, Clemenza va Gattodan shubhalanishayotganini tushundi. Poli suyuqast yuz bergan joyda bo'lgan deb o'ylagan Michael uning yuzidagi mayda tirishlarga sinchiklab tikildi. "Freddy tuzukmi?" so'radi u. Clemenza javob berdi. "Ukol qilishdi. Hozir uxlayapti." Michael Heyginning xotini oldiga kelib egildi-da, betidan o'pib qo'ydi. Azaldan ularning bir-biriga mayillari bor edi.
Tomdan tashvishlanma, deb pichirladi Michael Terezaning qulog'iga. Hammasi ko'ngildagidek bo'ladi. Sonya bilan gaplashdingmi? Tereza bir daqiqa uning pinjiga kirdi, keyin bosh chayqadi. Nozik, chiroyli bu ayol italiyalik emas, ko'proq amerikaliklarga o'xshardi. Hozir u juda qo'rqib ketgandi. Michael uni qo'llaridan tortib, divandan turg'azdi-da, otasining ishxonasiga yetakladi. Sonya yozuv stoli orqasida bir qo'lida sariq daftarcha, ikkinchi qo'lida qalam bilan o'tirardi. Uning oldida faqat Caporigime Tessio bor edi xolos. Michael uni tanidi va uydagilar kimning odamlari ekanligini, hovlidagi yangi soqchilar qayerdan paydo bo'lib qolishganini darhol tushundi. Tessio ham daftarcha va qalam ushlab olgandi. Xonaga kirganlarni ko'rib Sonya o'rnidan turdi va Hegenning xotinini sekin quchoqladi. Qo'rqma Tereza, dedi. Tom tinch. Ular shunchaki Tom orqali o'z takliflarini jo'natishmoqchi. Demak, uni qo'yib yuborishadi. Tomning bu ishga daxli yo'q. U bizning advokatimiz xolos. Uni xafa qilishning foydasi yo'q. U Terezani bo'sh qo'ydi-da, Michaelni o'ziga tortib yuzidan o'pib qo'ydi. Bundan o'ta taajjublangan Michael akasini itarib yubordi-da, iljaydi. Bir umr do'pposlab kelding, endi bo'lsa bemavrid erkalatasan. Bolalikda ular doim bir-biri bilan urushib o'ynashardi. Sonya yelka qisdi. Bilasanmi, Hannoverda yo'qligingni eshitib behad tashvishlandik. Seni o'ldirib ketishsa mening parvoyimga ham kelmaydi-ya, lekin oyimizga nima deyman? Otam to'g'risidagi gapni ming bor istirob bilan aytganim ham yetar. Oyim tuzukmi? Juda yaxshi, dedi Sonya. Bunday voqeaga birinchi marta duch kelayotgani yo'q. Men ham. Sen hech narsaga aqling yetmaydigan kichkina bola paytingda bunday voqealar ko'p bo'lgan. Keyin tinch yashay boshlaganmiz. U jim qoldi, keyin qo'shib qo'ydi. Oyim kasalxonada, otamning yonida. Vrachlar otamni tuzalib ketadi deyishyapti. Balki biz ham borib kelarmiz, so'radi Michael. Sonya bosh chayqadi. Hamma ish bir yoqlik bo'lmaguncha uydan chiqish yo'q. Telefon jiringladi. Sonya trubkani olib, butun vujudini quloq qilib tingladi. Michael beixtiyor stolga yaqinlashib, sariq daftarchaga qaradi. Unga 8 kishining ismi sharifi yozilgandi. Salotso, Filip Tattale va Jon Tattalelar birinchilar qatorida turishardi. Michaelning ustiga qaynoq suv quyilganday bo'ldi. Demak, u kirganda Sonya va Tessio gumdon qilinishi kerak bo'lgan odamlarning ro'yxatini tuzishayotgan ekanda. Sonya trubkani qo'ydi. Mehmonxonada kutib turinglar, maylimi? Dedi Tereza bilan Michaelga. Tessio ikkalamiz ba'zi bir narsalarni hal qilib olishimiz kerak. Hegenning xotini yig'lamsirab so'radi. Hozir Tom to'g'risida qo'ng'iroq qilishmadimi? Tereza qo'rqqanidan qaltirardi. Sonya uning yelkasiga qo'l tashladi-da, eshik tomon yetakladi. Unga hech narsa bo'lmaydi. Men so'z beraman, dedi u. Mehmonxonada kutib tur. Biror xabar bo'lsa darrov chiqib aytaman. Sonya uning orqasidan eshikni yopdi. Michael endi teri qoplangan katta kresloga o'tirib olgandi. Sonya unga tez o'tkir qarash qildi-da, stolga kelib o'tirdi. Menga qara, Mike, dedi u. Bu yerda qolsang, shunday narsalarni eshitasan-ki, keyin xafa bo'lib yurasan. Michael sigara tutatdi. Balki kerak bo'lib qolarman. Yo'q, e'tiroz bildirdi Sonya. Seni bu ishlarga aralashtirsam, otam meni bir umr kechirmaydi. Michael sakrab o'rnidan turib ketdi. Menga qara, Tonka. U mening ham otam bo'ladi. Axir men ham yordam bera olaman-ku. Buning uchun albatta kimnidir otish kerakmi? Men boshqa yo'l bilan yordam beraman. Men bilan yosh boladek gaplashishni ham yig'ishtir. Men urush ko'rganman, yaralanganman. Esingdan chiqdimi? Odamlarni, yaponlarni o'ldirganman. Nimadan qo'rqasan? Hushidan ketib qoladi deb qo'rqyapsanmi? Balki hozir qo'lingni ko'tar deb buyruq ham berarsan, kuldi Sonya. Bo'pti, qolsang qol. Telefonga qarab turasan. U Tessioga o'girildi. Hozir bizga o'ta zarur bo'lgan ma'lumotni aytishdi.
Sonny Michael'ga qaradi. Kimdir otamni ularga ro'para qilib qo'ygan. Balki Clemensadir, balki Poli Gattodir. Nima uchundir u xuddi shu bugun o'chakishganday kasal bo'lib qoldi. Ularni otamga ro'para qilib qo'ygan odamning kimligini men allaqachon bilib oldim. Qani ko'raylikchi, sening miyang qanaqa ishlarkin? Axir, sen ma'lumotli odamsan. Aytchi, bizni Salotsoga sotgan odam kim? Michael joyiga o'tirdi-da, kreslo suyanchig'iga o'zini tashladi. Shoshilmasdan bilgan narsalarining hammasini xayolidan birma-bir o'tkaza boshladi. Corleonelar saltanatida Clemenza Consigliori lavozimida edi. Clemenzaning millioner bo'lib qolishiga Don Corleone yordam bergan. 20 yildan ortiq vaqtdan beri Clemenza Donning yaqin do'sti. Tashkilotdagi muhim bo'g'inlardan biri uning qo'lida. Xo'sh, Clemenza Donga sotqinlik qilib nima yutishi mumkin? Pulmi? U juda boy. Ammo ochko'zlik, boyigan sari yanada boyroq bo'lishga intilish odamlarga xos narsa-ku. Hokimiyatmi? Yoki eski dil siyohliklar uchun yetarli qadrlanmaganligi uchun o'ch olmoqchi bo'lganmi? Yoki lavozimiga Hegen tayinlangani bilan kelisha olmadimi? Yo ish nuqtai nazaridan qarab Salotso ustun chiqadi deb o'yladimikin? Yo'q, Clemenza sotqin bo'lishi mumkin emas. Shu payt Michael Clemenza o'lishini istamayotganligi uchun ham shunday o'ylarga borayotganligini tushunib qoldi. Michael bolalik paytida baqaloq Clemenza unga sovg'alar olib kelardi. Otasi band bo'lsa, u bilan sayr qilardi. Yo'q, Clemenza emas. Ayni paytda Salotso Corleonelar tomonidan xuddi Clemenzaga o'xshagan odamni o'ldirib olishga uringan bo'lishi ham mumkin. Poli Gatto. U hali boylik orttirib ulgurgani yo'q. Yaxshi xodimlar qatorida tez o'syapti, lekin hamma narsaga erishguncha ko'p yillar o'tishi kerak. Poli yosh, demak, hokimiyatga intiladi. Ha, Poli sotqinlik qilgani ishonchliroq. Michael u bilan birga maktabga, 6-sinfga borgan chog'larini esladi-yu, koshki deb Poli bo'lmasa deb qoldi. U boshini chayqab, unisi ham emas, bunisi ham, dedi. Sonyaga sotqinning kimligi aniqligi uchun ham shunday dedi. Agar Michaelga hukm chiqarishga to'g'ri kelganda edi, u Poli Gattoni aybdor deb topardi. Sonya kulib qo'ydi. O'zingni bos, dedi u. Clemenzaning hamma ishi joyida. Sotqin Poli. Michael Tessioning yengil nafas olganini, ko'ngli o'rniga tushganini sezib qoldi. U o'zi Caporigimi bo'lganligi uchun ham quroldosh do'sti sifatida Clemenzaning tashvishini qilayotgandi. Bundan tashqari eng yuqori pog'onida xiyonat yuz bermagan ekan. Demak, ahvol unchalik jiddiy emas. Ertaga yigitlarga javob berib-orsam bo'laveradimi? So'radi Tessio. Endinga javob berasan, dedi Sonya. Ungacha Poli haqida hech kim hech narsa bilmasligi kerak. Hozir esa uzr. Men ukam bilan shaxsiy ishlarimiz haqida og'a inilarcha gaplashib olmoqchiman. Mehmonxonada kutib tur, xo'pmi? Ro'yxatni keyin tugatamiz. Kamchiligini Clemenza bilan to'lg'asasizlar. Tushunarli, dedi Tessio. U xonadan chiqdi. Sotqin Poli ekanligini qayoqdan bilding? So'radi Michael. Telefon kompaniyasida odamlarimiz bor, tushuntirdi Sonya. Polining kimlar bilan gaplashganini tekshirtirdik. Clemenzaning telefonini ham tekshirtirdik. Shu oyning o'zida Poli 3 marta kasal bo'lib ishga chiqmadi. Shu kunlari unga otamning idorasi qarshisidagi avtomat telefondan qo'ng'iroq qilishgan. Bugun ham qo'ng'iroq qilishibdi. Poli ishdami yoki uning o'rniga boshqa odam ishlayaptimi deb tekshirishgan. Ehtimol boshqa biror sabablar bilan qo'ng'iroq qilishgandir. Endi buning ahamiyati yo'q. Sonya junjukib ketdi. Xudoga shukrki, sotqin Poli bo'lib chiqdi. Clemenzasiz ahvolimiz mushkul bo'lardi. Demak, urush bo'ladi, shunaqami? So'radi Michael ishonqiramay. Avval Tom qaytib kelsin, dedi Sonya unga qararkan g'azab bilan. Ha, agar otam qarshilik qilmasa, urush bo'ladi. Nega endi otam fikrini aytishini kutmasligimiz kerak? So'radi Michael.
Sonya unga shubha bilan qarab qo'ydi. Medallarni qanaqa xizmatlaring uchun olgansan? Axir biz dushmanlarimizga nishon bo'lib turibmiz-ku. Jang qilish kerak, faqat Tomni qo'yib yuborishmaydi deb qo'rqaman. Nega? Ta'jublandi Michael. Sonya shoshmasdan tushuntirdi. Ular otamni o'lgan deb o'ylashgandi. Tomni ushlab ketishdan maqsadlari esa endi ular men bilan bitim tuzish uchun Tomni vositachi qilib, undan menga bitim shartlarini berib yuborishdan iborat edi. Otam tirik bo'lgandan keyin men ularning shartlariga ko'nmasligimni tushunishadi. Demak, Tom ham ularga kerak emas. Uni qo'yib yuborishlari ham, o'ldirishlari ham mumkin. Buni Savotso hal qiladi. Agar o'ldirishsa, qo'rqitish uchun, biz bilan hazillashmayotganligini ko'rsatish uchun o'ldirishadi. Nega endi sen bilan shartnoma tuzish mumkinligiga Salotsoning ishonchi komil? Birdan Sonyaning jahli chiqdi, ammo darro javob bermadi. Bir necha oy ilgari Salotso uyimizga kelib, narkotik moddalar bilan savdo qilishni yo'lga qo'yishga qo'shilishimizni taklif qildi. Otam uning taklifini rad etdi. Suhbat paytida men bir nojo'ya gap aytib qo'ydim. U meni bitim tuzishga qarshi emaskan deb o'yladi. Men ana shu tarzda xatoga yo'l qo'ydim. Axir otam menga oila ichidagi qarama-qarshiliklarni dunyoda hech bir odam bilmasligi kerak deb qayta-qayta tushuntirgandi-da. Birinchi yo'l tugadi. Agar oila boshlig'ini o'rtadan olib tashlasa, men uning kompaniyasiga qo'shilaman. Otamiz bo'lmasa, oilamiz hozirgidan eng kamida 2 marta kuchsiz bo'lib qoladi. Men uningsiz ham oilaviy ishni qo'lda saqlab qolish maqsadida hayot uchun emas, o'lim uchun kurash olib borishga majbur bo'lardim. Kelajak narkotiklar bilan savdo qiluvchilar qo'lida. Biz bir bitimga kelishgan bo'lardik. Salotso shaxsiy manfaatlarni o'ylab, otamni o'ldirishni buyurmagan. U bunga ishning ko'zini biladigan odam sifatida qo'l urgan. Men ham ish manfaatlari yuzasidan u bilan hamkorlik qilgan bo'lardim. Albatta, u meni ishga yaqinlashtirmasdi. Har ehtimolga qarshi chetroqda ushlab turardi. Agar men uning shartlarini qabul qilsam, 2 yildan keyin faqat olish maqsadida u bilan urush qilishimga boshqa oilalar yo'l qo'ymasliklarini yaxshi bilardi. Ustiga ustak, Tattalilar oilasi u tomonda. Agar ular otamni otib o'ldirib qo'yishganda nima bo'lardi? So'radi Maykl. Salotsoni baribir o'ldiraman. Londa qilib javob berdi Sonya. Hech narsa meni bu yo'ldan qaytara olmaydi. Mayli, Nyu-Yorkdagi 5 ulkan oilaning hammasi menga qarshi chiqishsin. Hamma Tattalilarni bitta qoldirmasdan tig'dan o'tkazaman. Hammamiz birga qurbon bo'lsak ham mayliga. Otam boshqacha yo'l tutgan bo'lardi, dedi sekin Michael. Sonya jahli chiqib baqirdi. Bilaman, lekin otamdek bo'lishimga hali uzoq. Faqat senga shuni aytib qo'yayki, yaqin masofada jang qilishda mendan zo'rini topish qiyin. Buni otam ham biladi. Tessio va Clemenza ham biladi. Salotso ham biladi. Birinchi marta odam o'ldirganimda 19 yoshda edim. Oilamiz urush olib borayotganda men otamning yordamchisi edim. Bunaqa ishlarga ko'nikib ketganman. Shunday bo'lgach, hech narsadan qo'rqmayman. Buning ustiga hamma kuchlar bizning qo'limizda. Eh, agar Luka bilan aloqa bog'lay olganimizda edi. U haqiqatan ham kuchlimi? Qiziqib so'radi Michael. Unga shunchalik ko'p narsa bog'liqmi? Sonya bosh qimirlatdi. Yolg'iz uning o'zi butun bir armiyaga teng. Uni 3 yil Tattalilarga qarshi qo'ymoqchiman. Virgili Salotso bilan o'zim shug'ullanaman. Mehmonxonadan ayol kishining chinqirgani eshitildi. Jin ursin, o'yladi Michael. Axir bu Tomning xotini-ku. U eshikka otildi. Divan oldida odamlar to'planib turardi. Tom Hegin xijolat tortib, Terezani quchoqlab olgandi. Tereza xungrab yig'lardi. Erini ko'rib, quvonganidan chinqirganiga Michael tushundi. Tom Hegin xotinining qo'lini olib, uni divanga o'tkazdi. Michaelga xumrayib qarab kulimsiradi. Seni ko'rganimdan xursandman, Mike. Juda xursandman, dedi-da
yig'lab o'tirgan xotiniga qaramasdan ish xonasiga kirib ketdi. U shuncha yil Karleonilar oilasida bekorga yashamagan, o'yladi Michael ajoyib bir g'urur bilan. Qanchalik ta'ajjublanarli bo'lmasin, Don unga ham, shuningdek Sonyaga ham o'z ta'sirini o'tkazibdi. 5-bob. Sahar soat 4 ga yaqin Sonya, Michael, Tom Hagen, Clemenza va Tessio Don Corleone'ning xonasiga to'plandilar. Teresa Hagenni uyiga chiqib ketishga ko'ndirdilar. Tessio odamlarga Poligattodan ko'z uzmasdan kuzatib turishni topshirdi. Buni xayoliga ham keltirmagan Poligatto hamon mehmonxonada kutib o'tirardi. Tom Hagen to'planganlarga Salotsoning shartlarini aytdi. Donning o'lmay qolganligini eshitgandan keyin Salotso Tomni o'ldirmoqchi bo'lganligini aytib berdi. Hagen kulimsiradi. Hatto Oliy sud oldida ham bugun bu la'nati turk oldidagidek o'lib tirilib sayramagan bo'lardim. Don tirik qolganligiga qaramasdan oilaning u bilan shartnoma tuzishiga ko'ndirishga va'da berdim. Men seni, Sonya, bu masalada bemalol qo'g'irchoq qilib o'ynataman dedim. Bolalikdan beri do'stligimizni aytib berdim. Ko'nglingga kelmasin-u, sen oila boshlig'i o'rnini egallashga qarshi emasligingni ham shama qilib o'tdim. Parvardigor olam, o'zing kechir osiy bandangni. U aybdordek Sonyaga qarab kulib qo'ydi. Sonya hammasini tushunaman degan ma'noda kafti ochiq qo'lini yuqori ko'tardi. Telefon oldidagi kresloga yastanib o'tirib olgan Michael ularning har ikkisini ham kuzatib turardi. Hagen xonaga kirganda Sonya darhol o'rnidan turdi-da uni quchoqlab qarshi oldi. Ko'p jihatdan unga nisbatan Tom Hagen akasiga qadrdonroq ekanligiga g'ayirligi keldi. "Endi ishga kirishaylik", dedi buyruq ohangida Sonya. "Harakat rejasini ishlab chiqishimiz kerak. Tessio bilan birgalikda ba'zi bir narsalarni belgilab qo'ydik. Tessio, ro'yxatni Clemensaga uzatib yubor. Agar biz qaror qabul qiladigan bo'lsak, Freddini ham yig'ilishga chaqirish kerak", dedi Michael. "Freddi siz ish qilishga to'g'ri keladi", g'amgin javob berdi Sonya. Vrach uning qattiq hayajonlanganini va unga tinchlik, osudalik kerakligini aytdi. Otamning jarohatlanganini ko'rib qo'rqib ketgan bo'lsa kerak. Otam uning uchun doim Xudo bilan teng edi-da. Biz Michael ikkimiz boshqacharoqmiz. "Bo'ldi. Freddini qo'yinglar", dedi Hagen shoshib. "Unga tegmanglar. Umuman bu ishning unga daxli bo'lmasligi kerak. Quloq sol, Sonya. Hamma ishimiz ko'ngildagidek tugamaguncha ko'cha-ko'yda qorangni ko'rsatmaysan. Bu yer mutlaqo xavf-xatarsiz joy. Shu yerdan hech qayoqqa jilmaysan. Solotsoyga ko'z-quloq bo'lib turish kerak. Uni e'tiborsiz qoldirib bo'lmaydi. O'z ishida u ustasi faranglardan. Kasalxonada soqchilar bormi?" Sonya bosh irg'adi. "Politsiya darvoza oldiga soqchilar qo'ydi. Mening yigitlarim esa otamdan ko'z uzmay o'tirishibdi. Xo'sh, Tom, ro'yxatga nima deysan?" Hagen ro'yxatni o'qirgan qovog'ini soldi. "Sonya, sen ehtirosga berilib ketyapsan. Attang. Don boshqacha yo'l tutgan bo'lardi. Axir tushunsang-chi, hozir eng muhimi Solotso. O'shani gumdon qilsang, qolgan ishlar o'rniga tushib ketadi. Ana va tattaliyalarning senga nima keragi bor?" Sonya har ikki Kaporigimiyaga qaradi. Tessio yelka qisdi. "To'g'ri, bu oson ish emas." Clemenza sukut saqladi. Bu Tessio fikrini ma'qullash ifodasi edi. Sonya Clemenzaga: "Bir narsa aniq. Polini gumdon qilish kerak", dedi. "Bu borada bahslashib o'tirishning zarurati bo'lmasa kerak. Mayli, birinchisi Poli bo'lsin." Baqaloq Kaporigimi bosh qimirlatdi. "Lyukaga nima bo'ldi?" so'radi Hagen. "Menimcha, Salotso undan mutlaqo xavfsiramayapti. Shuning uchun men Lyukadan tashvishlanyapman. Agar Lyuka bizni sotib qo'ygan bo'lsa, ishimiz pachava. Eng avvalo shuni aniqlashimiz kerak. Kim u bilan bog'lana oldi?" "Hech kim", javob berdi Sonya. "Kechqurun juda ko'p marta qo'ng'iroq qildim." "Mike, javob berishguncha qo'ng'iroq qil. Har 15 minutda qo'ng'iroq qilaver",
dedi Heygin. Menga qara Tom, dedi shoshib Sonni. Axir sen maslahatchisan. Shunday bo'lgach maslahat ber. Biz nima qilaylik? Seningcha qanday yo'l tutsak to'g'ri bo'ladi? Heygin o'ziga viski qo'ydi. Otang tuzalib chiqib, hamma ishni qo'lga olgunga qadar Solotso bilan muzokara olib boramiz. Iloji qolmagan taqdirda hatto bitim tuzishimiz ham mumkin. Don tuzalib chiqqandan keyin hamma narsani o'zi hal qilib joy-joyiga qo'yib oladi. Biz oila a'zolari esa u tutgan yo'lni ma'qullaymiz. Sonyaning jahli chiqdi. Demak, seningcha men Solotsoga bas kela olmayman, shunaqami? Tom Heygin uning ko'zlariga tik qaradi. Bas kelasan. Corleonelar oilasi kuchli. Clemenza va Tessio singari kuchli odamlaring bor. Biroq agar masala urushga borib taqalgudek bo'lsa, ularning har biri minglab odam to'play oladi. Unda butun sharqiy sohilda xunrezlik boshlanadi. Qolgan oilalarning hammasi aybni Corleonelarga to'nkaydi. O'zimizga dushman orttirib olamiz. Otang bunday paytlarda boshqacha yo'l tutishni o'rgatgan. Agar otam tirik qolmasa-chi? Unda qanday maslahat berasan, maslahatchi? Dedi Sonni. Heygin og'ir bosiqlik bilan javob berdi. Bilaman. Sen mening fikrimga qo'shilmaysan. U holda Solotsoning taklifini qabul qilib, narkotiklar bilan savdo qilishni boshlab yuborganing ma'qul. Otangning aloqalarisiz, uning shaxsiy ta'sirisiz Corleonelar oilasining kuch-qudrati ikki baravar kamayadi. Aqalli uzoq davom etadigan qirg'inbarot urushining oldini olish uchun ham Nyu-Yorkning boshqa oilaviy sindikatlari Solotso va Tattaliyani qo'llab-quvvatlaydilar. Agar otang o'lib qolgudek bo'lsa, sen Solotsoning shartlariga rozi bo'l. Keyin bir gap bo'lar. G'azabdan Sonnining yuzi dokaday oqarib ketdi. Senga aytishga oson-da, a? Sening otangni otishmaganda. Heygin shoshib g'urur bilan dedi. Men ham unga xuddi senga yoki Michaelga o'xshagan o'g'ilman. Balki o'g'ildan ham yaqinroqdirman. Sen bilan men hozir maslahatchi sifatida gaplashdim. Agar seni shaxsiy fikrim qiziqtirayotgan bo'lsa, bilib qo'y. Ularning hammasini birma-bir shu qo'llarim bilan bo'g'ib o'ldirgan bo'lardim. Sonni xijolat bo'lib, "Kechir, Tom. O'zimni tuta olmay qoldim," dedi. Aslida u o'zini tuta olmay qolmagandi. Qarindosh qarindosh ekanda, nachora. Nima ham qila olarding? Sonni g'amgin o'ylanib qoldi. Hamma noqulay vaziyatda uning nima deyishini kutishardi. Mana, nihoyat Sonni og'ir xursindida sekin gapira boshladi. Mayli. Otam tuzalib chiqquncha kutib turamiz. Lekin sen ham, Tom, shu yerda o'tirasan. Behuda tavakkalchilikning keragi yo'q. Sen ham, Mike, garchi Solotso butun oila a'zolarimizni pichoqlab o'ldirishga ahd qilmagan bo'lsa-da, ehtiyot bo'l. Tessio, odamlaring tayyor bo'lib turishsin. Shaharda bo'layotgan voqealardan o'z vaqtida xabardor bo'lishsin. Clemenza, Gattoni gumdon qilganingdan keyin odamlaringning bir qismini kasalxonaga, Tessio yigitlarining o'rniga jo'natasan. Tessio, har ehtimolga qarshi sening yigitlaring ham hozircha kasalxonada tura turishsin. Tom, ertaga ertalabdanoq telefon yoki vositachi orqali Solotso va Tattalilar bilan muzokarani boshlayver. Mike, ertaga Clemenza yigitlaridan ikki nafarini olib, Lyukanikiga bor. Uni kut yoki qayerga g'oyib bo'lganligini bilib kel. Agar yuz bergan voqeadan xabardor bo'lsa, ehtimol Solotsoning bo'g'zidan olgandir. Turk unga qanchalik katta boylik va'da qilmasin, Lyuka Donning yuziga oyoq bosishiga ishonmayman. Bu ishga Michaelni aralashtirish zarurmikin? So'radi shubha bilan Heygin. Sen haqsan, dedi Sonni. Mike, hamma topshiriq bekor qilinadi. Telefon oldida o'tir. Bu men uchun muhim. Michael indamadi. U noqulay vaziyatga tushib, hatto xijolat bo'lib qoldi. Tessio va Clemenza uni nazar pisand qilishmayotganini yashirishib, beparvo o'tirishardi. Michael trubkani qo'liga olib, Luca Brazi telefoni raqamlarini terdi. Trubkani qulog'iga bosib, uzun-uzun tutulagan ovozni eshita boshladi. 6-bob. Peter Clemenza tun bo'yi bosinqirab chiqdi.
yaxshi uxlay olmadi. Erta turib o'zi nonushta tayyorladi. Cho'milganda kiyiladigan eski xalat va kigiz shippakda xona bo'ylab uyoq-buyoqqa yurarkan, oldinda turgan ish rejalarini pishitdi. Kecha Sonya aniq ko'rsatma berdi. Poli Gatto zudlik bilan gumdon qilinishi kerak. Demak, bugun topshiriq ado etilishi zarur. Klemensa tashvishda edi. U o'zi tavsiya qilgan Poli sotqin chiqib qolganidan xijolat bo'layotgandi. Polining sotqinlik qilishi Klemensaga zarar yetkazmasdi. Ustiga ustak, Polining hayoti hammaga ma'lum bo'lib, bu uning foydasiga xizmat qilardi. U Sitsiliyaliklar oilasida tug'ilgan. Karleonilar bilan qo'shni yashagan. Uning bolalari bilan birga o'sgan. Donning o'g'illaridan biri bilan maktabda birga o'qigan edi. Sinovdan o'tkazishdi. U ishga yaroqli ekanligini isbotladi. Poli qotillar qatoriga qo'shildi. Karleonilar oilasi unga yaxshigina maosh belgiladi. U Eastside'dagi totalizatordan hamda kasaba uyushmasidan tushadigan daromaddan ulush olib turadigan bo'ldi. Klemensa Poli Gatto Karleonilar oilasida o'rnatilgan qattiq tartib intizomga qarshi borib, hayotini xavf-xatar ostiga qo'ygan holda o'g'irlik qilib, qo'shimcha daromad topadi deb shubhalanardi. Ayni paytda bu Klemensaning ko'z oldida uning qadr-qimmatini oshirardi ham. Buyruqni mensimaslik, dadillik va jasurlik dalili hisoblanardi. Albatta, yoshlarning choychaqasiga ko'p pul kerak. Buning hammasi tabiiy hol. Lekin Poli Gatto sotqinlik qiladi deb kim o'ylabdi deysiz? Yo'q. Bugun ertalabdanoq Klemensani tashvishlantirgan narsa boshqa edi. Poli Gattoni gumdon qilish kunda kunorada bo'lib turgan odatdagi ishlardan biri xolos. Lekin o'rniga kim shaxsiy soqchi bo'ladi? Oddiy yugurdak uchun bu lavozim mansab pillapoyasidan katta ko'tarilish bo'ladi. Bu ishga jiddiy o'ylab yondoshish kerak. Lapashang yo noshut odam bo'lmasligi kerak. Ishonchli, qo'lga tushib qolsa tilini tiya oladigan, bir so'z bilan aytganda Sitsiliyaning omerta qonun qoidasiga qattiq amal qiladigan odam kerak. Yana bir masala. Yangi lavozim uchun qancha pul to'lasa to'g'ri bo'larkin? To'stopolan boshlanganda olov chizig'ida eng avvalo shaxsiy soqchi bo'ladi. Klemensa yaxshi ishlayotgan oddiy yugurdaklarga ko'proq haq to'lash kerakligi to'g'risida Donga bir necha marta gapirdi, lekin Don lom-lim demadi. Poli puldan qiynalmaganda makkor turkning tuzog'iga ilinmagan bo'lardi. Nihoyat Klemensa Rocco Lamponiga to'xtaldi. Karleonilar oilasida Rocco yaqindan beri xizmat qilayotgandi. Shunga qaramasdan bir muncha ko'tarilishga erishgandi. U Afrikada jiyan qilgan, jarohatlanib 1943 yilda qaytib kelgandi. Lamponiya o'shanda qattiq oqsoqlanib yurardi, biroq Klemensa baribir uni qabul qilgandi. Klemensa uning sog'lom fikrlashini qadrlardi. Lamponiya uncha katta bo'lmagan muddat yoki yirik jarima bilan qutulib ketish imkoni bo'lgan joyda o'zini o'tga urishning, jiddiy ko'ngilsizliklarga duchor bo'lishning keragi yo'qligini yaxshi tushunardi. To'lanadigan jarima esa qo'lga kiritiladigan boylikka qiyoslanganda dengizdan tomchi xolos. Keragidan ortiqcha oshirib yuborish o'rniga sal-pal qo'rqitib qo'yish yaxshiroq natija berishini u yaxshi bilardi. Rocco shov-shuvsiz ish qilardi. Aslida ayni shu narsa talab qilinardi. Xuddi xodim tanlashda murakkab vazifani hal qilgan halol ma'muriyat boshlig'iday Klemensaning ko'ngli o'rniga tushdi. Shunday qilib u yordamchilikka Rocco Lamponiyani oladi. Klemensa topshiriqni ado etishda faqat yosh, tajribasi yo'q Roccoga uning birinchi jinoiy ishida yordamlashish uchungina emas, shuningdek Poli Gattodan qasd olish maqsadida qatnashmoqchi edi. Poli uning vasiyligida edi. Klemensa munosibroq va ishonchliroq odamlarni qoldirib, Polini shaxsiy soqchilikka ko'tardi. Uning birinchi qotillik qilishiga yordamlashdi, mansab pog'onasidan ko'tarilishida har tomonlama qo'llab-quvvatladi. Poli faqat Karleonilar oilasigagina emas, shuningdek o'zining homisi Peter Klemensaga ham xiyonat qilgandi. Nonko'rlik qilganligi uchun jazolanishi kerak. Boshqa ishlar puxta rejalashtirib qo'yilgandi. Soat 3 da Poli Gatto odatdagidek o'z mashinasida Klemensaga uchraydi. Klemensa telefonga kelib Rocco Lamponiyaga qo'ng'iroq qildi. Kimligini aytmadi.
qisqa qilib, bugun soat 2 dan kech qolmay menikiga kel, ish bor, dedi. Javob ham qisqa bo'ldi. Xo'p. Klemensa trubkani qo'ydi. U Kaporigemi Tessioning Don Corleonening uyidagi yigitlarni almashtirish to'g'risida o'z odamlarini xabardor qilib qo'ygandi. Bitta tashvish kamroq bo'lgani yaxshi. Uning yigitlari chaqqon, hamma ishni o'zlari uddalashadi. Hozircha mashinasini yuvib tursamikin? Mashina yuvayotganingda kallanga ajoyib fikrlar keladi. U otasi Italiyada doim xutkilarni chotka bilan yuvib, tozalashdan zavqlanganligini esladi. Klemensa mashinasini issiq garajda yuvdi. U sovuqni jinidan yomon ko'radi. Poli bilan ehtiyot bo'lib muomala qilish kerak. U kalamush singari xushyor, xavf-xatarni darhol sezadi. Birinchidan, nima uchun Rocco birga ketayotganligini u ishonadigan qilib tushuntirish kerak. Ikkinchidan, qayerga nima uchun borish kerakligini shunday puxta rejalashtirish kerakki, Poli zarracha shubhalanmasin. Darvoqa, to'g'risini aytganda, buning zarurati ham yo'q. Poliga ortiqcha mulozamat qilib o'tirmasdan osongina saranjon qilish ham mumkin. Lekin Klemensa imi-jimida ish bitirishni yoqtirardi. Bu borada hech qachon erinchoqlik qilmagandi. Ustiga ustak, agar xavf-xatar mavjud bo'lsa ham, uni bartaraf etish kerak. Har narsa bo'lishi mumkin, chunki hayot va o'lim to'g'risida gap ketyapti. Peter Klemensa moviy rang mashinasini yuvarkan, xatti-harakatlarini, imo-ishoralarini o'zicha pishtardi. U Poli bilan xuddi biror gunoh qilib qo'ygan odamday dag'al muomala qiladi. Bu hayvonlarga xos sezgiga ega bo'lgan, har narsaga shubha bilan qaraydigan Poli Gattoni chalg'itadi yoki hech bo'lmaganda o'ziga bo'lgan ishonchdan mahrum qiladi. Ortiqcha xushmuomalalikdan ham u shubhalanadi. Albatta me'yoridan oshirib yubormaslik kerak. Xayoli parishon, biroz asabiylashgan, tashvishli xo'jayin rolini ham o'ynash mumkin. Endi Lamponiyaga kelsak. U Polini shubhaga solsa-chi? Buning ustiga Rocco orqaga o'tirsa, sen rol boshqarib borsang, orqangda Lamponi o'tirgan bo'lsa, demak, qarshilik ko'rsatish imkoniyatidan mahrum bo'lasan. Klemensa mashinasini ko'zni oladigan qilib yaltillatib tozaladi. Murakkab masala, juda murakkab. Yana biror kimsani jalb etsam ekan. Yo'q, jalb etmagani ma'qul. Klemensa Londa fikrlardi. Ishtirokchilardan biri Klemensaga qarshi ko'rsatma beradigan vaziyat yuz berib qolishi ham mumkin. Agar guvoh bitta bo'lsa, ko'rsatmalar tenglashadi. Agar yana bir odam bo'lsa, ikki kishining guvohligi bosib ketadi. Yo'q, yaxshisi hammasi rejalashtirilganday bo'lavergani ma'qul. Afsuslanadigan joyi shundaki, jinoyatning izini yo'qotish mumkin emas. O'likni topishadi. Agar u butunlay yo'qotib yuborilganda yaxshi bo'lardi. Odatda o'liklar okeanga yoki oila do'stlariga qarashli bo'lgan Nyu-Jersey botqoqliklariga cho'ktirib yuborilardi. Ba'zida esa yanada murakkabroq yo'llar bilan yo'q qilib tashlanardi. Lekin bu safar boshqa sotqinlarga ibrat qilib ko'rsatish. Ayni paytda dushmanga Corleonelar oilasida ahmoqlar va lapashanglar ular o'ylagan darajada ko'p emasligini yana bir marta isbotlash maqsadida ochiq dars o'tkazishga qaror qilishdi. Ayg'oqchisi bunchalik tez fosh etilganini ko'rgan Salotso alamdan kuyib o'ladi. Corleonelar oilasi qisman bo'lsa ham boy berilgan obro' e'tiborini tiklab olishi kerak. Donga o'q uzishga jur'at etishib, ularni masxara qilishdi. Klemensa nafasini rostladi. Mashina xuddi katta po'lat tuxumga o'xshab yaltillardi. U bo'lsa haligacha ishonchli sabab o'ylab topolmadi. Nihoyat kallasiga bir fikr kelib qoldi. Rocco Lamponining ishtirokini, nima uchun uning Poli bilan birga borishini, imajimida shov-shuvsiz harakat qilish kerakligining sababini sodda va londa qilib tushuntiradi. U Poliga agar biror kor hol ro'y beradigan bo'lsa, oila a'zolari yashirinadigan joy, to'shakxona izlashga borishlarini aytadi.
Oilaviy sindikatlar o'rtasida urushlar keskinlashib ketgan paytlarda qarshi tomonlar binolarni ijaraga olib, soldatlar yerga to'shalgan to'shaklar ustida dumalab yotadigan shtab qarorgohini tashkil etishardi. Bu qarindosh urug'larni omon saqlab qolish uchun qilinmasdi. Hech kim hech qachon olishuvga daxli bo'lmagan ayollar va bolalarga qo'l ko'tarishga jur'at eta olmagan. Bunday qilish har ikki tomon uchun ham xavfli edi. Shunchaki sog'lom fikr dushman ko'zidan yoki urushga aralashib qolgudek bo'lsa, politsiyadan uzoqroq bo'lish uchun yashirinishni taqozo etardi. Odatda bunday joyni ishonchli kaporigimi izlab topar. To'shaklarni ham u keltirardi. Hujumga o'tilganda esa ana shu yerdan shaharga jo'nalardi. Bunday topshiriqni ado etish uchun birinchi bo'lib Klementsani yuborishardi. Bu tabiiy hol hisoblanardi. Bunday joyni jihozlash, ko'chib borishga yordamlashish uchun Gatto va Lamponini jalb etish ham tabiiy hol hisoblanardi. Bundan tashqari Klementsa kulib qo'ydi. Nafsi nahang Poli darhol bunday qimmatli ma'lumotlar uchun Salotso qanday pul to'lashini hisoblay boshladi. Rocco Lamponi barvaqtroq keldi. Klementsa vazifani yaxshilab tushuntirdi. Lamponi hayron bo'lib, ayni paytda minnatdorchilik bildirib, unga qaradi. Bu mansab pog'onasida sezilarli ko'tarilish edi. Unga oilaga xizmat qilish imkoniyati berilgandi. Rocco ehtirom bilan Klementsaga minnatdorchilik bildirdi. Klementsa yordamchini to'g'ri tanlaganligi uchun o'zidan yana bir bor mamnun bo'ldi. Lamponining yelkasiga urib qo'ydi. Ertadan faqat non puligina emas, balki moy puli ham ola boshlaysan. Bu haqda keyin bafurja gaplashamiz. Xabaring bor, hozir Donnikida bundan muhimroq tashvishlar bor. Lamponi tushunaman degan ma'noda qo'lini ko'tardi. Albatta, kutib turadi. Ishga yarasha haq olishiga shubha qilmaydi. Klementsa ustaxonasiga kirib, seyfni ochdi. Undan to'pponcha olib, Lamponiga berdi. "Ma ol," dedi. Hech kim tanimaydi. Keyin mashinaga Polining yoniga tashlab qo'yasan. Ishni tugatganimizdan keyin xotining va bola chaqalaringni olib Floridaga jo'na. Yoningdan pul sarflab turasan, keyin to'lab berishadi. Quyoshda qorayib dam ol. Kerak bo'lib qolsang, qayerdan topishni bilishim uchun Corleonelarning Miami Beachdagi mehmonxonasiga tush. Klementsaning xotini eshikdan chertib kirib Poli Gatto kelganini aytdi. Uy oldida uning mashinasi turardi. Garajdan oldin Klementsa, uning ketidan Lamponi chiqdi. Kaporigimi oldingi o'rindiqqa, Gattoning yoniga yastanib o'tirdi-da, Polining salomiga bir nimalar deb o'ldirib javob berdi. Tirnoq ostidan kir qidirganday Gatto kechikib kelmadimi deb soatiga qaradi. Polining cho'zinchoq yuzi xushyor tortib qotib qoldi. Nima gapligini anglab qolishga urindi. Lamponi orqa o'rindiqqa o'tirganda Polining peshmanasi tirishdi. Chetroqqa o'tir, Rocco. Shunchalik bahaybatsanki, oynada sendan boshqa narsa ko'rinmay qoldi. Lamponi bu iltimosda g'ayritabiiy hech narsa yo'qday darhol surilib Klementsaning orqasidagi o'rindiqqa o'tirdi. Klementsa norozi ohangda Gattoga shunday dedi. Sonni tentak qo'rqib tarvasaga tushib qoldi. To'shakxona tashvishini qilyapti. Uyes saytdan joy topishni buyurdi. Poli, u ko'rsatma bergandan keyin Rocco bilan birga ko'rpa to'shak va oziq-ovqatlarni tashib keltirib, hamma narsani taxt qilib qo'yasizlar. Ko'z ostinga olib yurgan biror joy yo'qmi? Klementsaning o'ylagani to'g'ri chiqdi. Ochko'zlik ustun keldi. Poli qarmoqqa ilindi. U bu ma'lumotlarni Solotsoga qanchaga pullash haqida bosh qotira boshladi. O'zining xavfsizligi to'g'risida o'ylashni xayoliga ham keltirmadi. Darvoqa Lamponi o'ziga ajratilgan rolni a'lo darajada o'ynamoqda. U pinagini buzmasdan oynadan tashqarini tomosha qilib kelyapti. Klementsa uni tanlagani uchun yana o'zidan mamnun bo'ldi. Gatto yelkasini qisdi. O'ylab ko'rish kerak. O'yla, lekin mashinani ham tezlat, deb to'ng'iladi Klementsa. Men Nyu-Yorkka ertaga emas, bugun yetib borishim kerak. Shaharga erta tushadigan qish oqshomi cho'kkanda kirib kelishdi. Hammasi jim bo'lib qolishdi. Klementsa mashinani Washington Heights rayoni tomon burishni buyurdi. Bir necha kvartirani ko'rgan bo'lishdi. Keyin Poliga mashinani Arthur Avenue'ga qo'yib, uni o'sha joyda kutib turishni tayinladi.
Rocco Lamponini ham mashinada qoldirdi. O'zi esa Vera Mario restoraniga kirib ketdi. Yengilroq ovqat, suqum go'sht va salat buyurdi. Tanish bilishlar bilan bir-ikki og'iz gaplashdi. Bir soatdan keyin qaytib kelib, mashinaga o'tirdi. Gatto va Lamponi kutib o'tirishgandi. Iblislar, to'ng'illadi Clemenza. Long Beach'ga qaytib kel deb chaqirishyapti. Shoshilinch ish chiqib qolganmish. Sony to'shakxonalaring turib turar deyapti. Rocco, sen shaharda yashaysan-ku. Yetkazib qo'yaylikmi? Rocco xotirjam javob berdi. Mashinani sizning uyingiz oldida qoldirib kelganman. Ertaga ertalab xotinimga mashina kerak bo'ladi. Unday bo'lsa birga ketamiz. Boshqa ilojimiz yo'q. Jim ketishdi. Shahardan chiqishgandan keyin Clemenza to'satdan. Poli, to'xtaylik. Ish chiqib qoldi, dedi. Gatto taajjublanmadi. U baqaloq Kaporegimi bilan birinchi marta yo'lga chiqayotgani yo'q. Shuning uchun ham uning nozik joylarini yaxshi biladi. Mashina tosh yo'ldan chiqib, botqoqlikka olib boradigan tuproq yo'lga kirib to'xtadi. Clemenza mashinadan tushib, chakalakzorga kirdi. Zahartangdan bo'shanib qaytib keldi. Mashina eshigini ocharkan tosh yo'l tomon qaradi. Yo'lda bironta chiroq ko'rinmasdi. Hamma yoq qop-qorong'i edi. "Boshla", dedi Clemenza. Mashina ichida o'q ovozi yangradi. Poli Gatto xuddi oldinga sakragandek ko'kragi bilan rulga suyanib qoldi. Keyin asta o'tirg'ichga sirg'alib tushdi. Qon sachramasligi uchun Clemenza shoshilib o'zini orqaga oldi. Rocco Lamponi mashinadan tushdi va to'pponchani botqoqlikka uloqtirdi. So'ngra shoshib shu atrofda yashirib qo'yilgan mashina tomon yurishdi. Unga o'tirishdi. Lamponi o'tirg'ich ostini timirskilab, kalitni topdi va mashinani o't oldirdi. Clemenzani uyiga yetkazib qo'ygach, boshqa yo'l bilan Nyu-York orqali Manhattanga, so'ng uyiga jo'nab ketdi. 7-bob. Don Corleone'ga o'q uzilgan kun arafasida kechqurun uning eng kuchli, eng sadoqatli va eng qo'rqinchli muxlislaridan biri dushman bilan yuzma-yuz chiqishga tayyorlanayotgandi. Bu Luca Brasi edi. Bir necha oy muqaddam Luca Brasi Salotso odamlari bilan aloqa o'rnatdi. Don Corleone'ning shaxsan o'zi shu haqda buyruq bergandi. Tattaliyalarga qarshi tungi klublardan birini kanda qilmaydigan bo'lib qolgan Luca u yerda do'ndiq ayollardan biri bilan tanishib qoldi. U bilan birga yotarkan Corleone'lar oilasida qadrlashmayotganini, surib chiqarishmoqchi bo'lishayotgani haqida gap uchirib qo'ydi. Bir haftadan keyin tungi klubning egasi Bruno Tattalia Luca bilan gaplashib oldi. Bruno Tattalia'ning kenja o'g'li bo'lib, ma'lum bo'lishicha, oilaning eng serdaromad mashg'uloti bo'lgan fohishabozlikka aloqasi yo'q ekan. Shunga qaramasdan, Nyu-Yorkdagi son-sanoqsiz fohishalar Bruno'ning tungi klubidagi mashhur maktabdan saboq olishgandi. Birinchi uchrashuv samarali bo'ldi. Tattalia Luca'ga nazoratchi Zupidin o'rnini tavsiya qildi. Bir oyga yaqin uning atrofida girdigapalak bo'lishdi. Luca Brasi ehtiroslardan dovdirab qolgan, yoshi qaytgan sodda odam rolini o'ynadi. Bruno Tattalia esa raqibining yaxshi xodimini oldirib olishga urinib yurgan korchalon qiyofasiga kirdi. Suhbatlardan birida Luca o'zini yon bosayotganday qilib ko'rsatdi. "Faqat bitta shartim bor", dedi u. "Hech qachon cho'qintirgan otaga qarshi bormayman. Men Don Corleone'ni hurmat qilaman. Ish yuzasidan menga emas, o'zining pushti kamaridan bo'lgan farzandlariga ko'proq ishonishini tabiiy hol deb tushunaman." Bruno Tattalia yosh edi. Shuning uchun ham Luca Brasi, Don Corleone hatto o'zining otasi kabi eski tartib tarafdorlarini nazar pisand qilmas. Ortiqcha izzat ikromni esa niqobga o'ralgan mensimaslik deb o'ylardi. Hozir u "Mening otam hozir sizdan Corleone'ga qarshi borishni kutayotgani yo'q. Buning aslida nima keragi bor? Hozir hamma tinch-totuv yashash tarafdori. Eski zamonlar o'tdi. Agar sizga ish kerak bo'lsa, men otamga aytay. Sizga o'xshagan odamlar bizga doim kerak. Xizmatingiz og'ir, ko'ngildagidek ish olib borish uchun jiddiy odamlar kerak bo'ladi. O'ylab ko'ring, agar rozi bo'lsangiz, aytarsiz", dedi. Luca yelka qisdi. "Aslida hozirgi ishim ham yomon emas." Shundan so'ng xayrlashdilar.
Luka Brazi xatti-harakatining mohiyati Tataliyada go'yo narkotiklar bilan savdo qilishdek serfoyda ishdan xabardordek. Bu ishda mustaqil ishtirok etish niyati bordek taassurot qoldirishdan iborat edi. Agar ishi o'ngidan kelib, bu niyati amalga oshib qolsa, ehtimol u Solotsoning rejalarini, xususan turk Don Corleone'ni ta'qib etish etmasligi to'g'risidagi rejalarini bilib olish baxtiga muyassar bo'lardi. Oradan 2 oy o'tdi. Don Corleone xuddi shu ruhda davom ettirishni, chiziqdan chiqmaslikni topshirdi. Don Corleone'ga suiqasd qilingan kun arafasida Luka tungi klubga kirdi. Bruno Tattalia darrov uning yoniga kelib o'tirdi. Tanishlarimdan biri siz bilan gaplashmoqchi, dedi u. Boshlab kel, dedi Luka. Sening tanishing bo'lsa, gaplashaveramiz. Yo'q, dedi Bruno. U guvohlarsiz, yolg'iz gaplashmoqchi. Kim u? So'radi Luka. Shunchaki tanish, chaynaldi Bruno Tattalia. Sizga ba'zi bir narsalarni taklif qilmoqchi. Balki bugun kechroq gaplasharsizlar. Mayli. Rozilik berdi Luka. Qachon? Qayerda? Tattalia ovozini pasaytirdi. Klub ertalab soat 4 da yopiladi. Xohlasangiz, zalni tozalab bo'lishguncha shu yerda gaplashib olishingiz ham mumkin. Mening qachon yotib, qachon turishimni ham bilisharkan, o'yladi Luka. U hech qachon tong otmasdan uxlamasdi. Shuning uchun ham uchrashuvni shu vaqtga belgilashyapti. Bo'ldi, bo'ldi, dedi u. Soat 4 da kiraman. U klubdan chiqib taksi ushladida 3-chi avenyuga uyiga jo'nab ketdi. Shunday qilib makkor tulki inidan dumini chiqarmoqchi. Agar suhbat ko'ngildagidek o'tib, Solotso rejalarini ochib tashlarsa, bu Don Corleone'ga yaxshigina Rojdestvo sovg'asi bo'ladi. Luka xonasiga kirib, kravat tagidagi sandiqchani tortib chiqardida, uni ochib og'ir kamzul sovut kiydi. Yechinib ichki jun kiyimi ustidan sovutni, uning ustidan ko'ylak va pidjagini kiydi. Donga qo'ng'iroq qilib, yangilikni aytaymi deb ham o'yladi. Lekin Don Corleone'ni hech qachon bunday paytlarda telefonda gaplashmasligini yaxshi bilardi. Topshiriq shaxsan Lukaning o'ziga berilgandi. Keygin ham, Sonni ham hech narsa bilmasdi. Demak, topshiriqni sir saqlash Don uchun o'ta muhim. Luka har doim yonida qurol olib yurardi. Uning qurol olib yurishga guvohnomasi bor edi. Bu guvohnoma juda katta pul evaziga qo'lga kiritilgandi. Unga 10 ming dollar to'langandi. Lekin tintuv paytida qo'lga tushib qolsa, bu guvohnoma Lukani qamoqqa tushishdan saqlab qolardi. Corleone'lar saltanatidagi juda ko'p narsalar Luka kabi xufiyalarning faoliyatiga bog'liq edi. Biroq bugun agar Solotsoni saranjom qilish imkoniyati tug'ilib qolgudek bo'lsa, bunday imkoniyatdan foydalanish uchun kimga tegishli ekanligini aniqlash qiyin bo'lgan avtomat olishni lozim topdi. Lekin foydasi va zarariga xizmat qiladigan hamma narsalarni taqqoslab ko'rib, bugun faqat Tattalialar taklifini eshitaman va bu haqda ruhoniy otaga Don Corleone'ga axborot beraman degan fikrga keldi. Tun allaqachon yarmidan o'tgandi. Luka klub tomon borardi. Yo'lda hech yerda ichmadi. 48-chi ko'chadagi o'zi yaxshi ko'radigan mo'jazgina italyan restorani Patsida bemalol o'tirib ovqatlandi. Keyin shoshilmasdan klub tomon yurdi. Eshik og'asi yo'q, kiyimxonadagi xotin ham ketgandi. Ikkinchi yo'l tugadi. Mario Piuzo, cho'qintirgan ota yoki mafiya sardori. Roman. 5-chi kaseta, 1-chi yo'l. Uni Bruno Tattalia kutib oldi. Va zalning ichkarisidagi bo'shab qolgan bar oldiga boshlab bordi. O'ng tomonda zal bo'ylab stolchalar sochilib yotar. O'rtada xuddi qimmatbaho toshga o'xshab mumlangan yashil parket to'shalgan raqs maydonchasi yaltillardi. Narida g'ira-shira qorong'ulikda orkestr supachilari ko'zga tashlanar. Nozik oyoqcha uchidagi mikrofon xuddi gulga o'xshab ko'rinardi. Luka barga yaqin joyga o'tirdi. Tattalia to'siq ortiga o'tdi. Luka ichkilikni rad etdi va sigareta tutashtirdi. Turk ko'rinmasdi. Balki uning o'rniga boshqa birov kelar. Shu payt Lukaning ko'zi zalning g'ira-shira ichkarisida paydo bo'lgan Solotsoga tushdi. Solotso uning qo'lini siqib yoniga o'tirdi. Tattalia ularning oldiga stakan keltirib qo'ydi. Solotso ishora bilan minnatdorchilik bildirdi.
Mening kimligimni bilasizmi? So'radi Savotso. Luka bosh silkib vahimali kulib qo'ydi. Cho'chitib yuborilgan vahshiy hayvon inidan chiqqandi. Qo'lansa hit kelib turgan turk niqobidagi Sitsiliyalik bu iblisni saranjon qilsa behad zo'r ish bo'lardi-da. Sizdan nimani iltimos qilishimni ham bilasizmi? Boshladi Savotso. Luka bosh irg'adi. Biz jiddiy ish boshlayapmiz, dedi Savotso. Bu ishning tepasida turganlar millionlab pul ishlab olishlari mumkin. Birinchi partiyadan sizga 50 ming va'da qilaman. Men narkotiklar haqida gapiryapman. Kelajak narkotiklar bilan savdo qiluvchilarning qo'lida bo'ladi. Nega bu haqda men bilan suhbatlashyapsiz? Dedi Luka. Bu gaplarni Donga yetkazishimni istaysizmi? Savotso peshonasini tirishtirdi. Don bilan gaplashib ko'rdim. U bu ishga qo'l urishni xohlamayapti. Mayli, o'zimiz ham uddalaymiz. Biroq soqchilik uchun baquvvat odam kerak. Eshitishimcha, Karlionilar xonadonidagi turmushingiz nochorroqmish. Agar haqiqatdan ham shunday bo'lsa, xo'jayinni almashtirish kerak. Luka yelka qisdi. Agar shartlari menga to'g'ri kelsa. Dastlabki daqiqalardanoq Savotso uni diqqat bilan kuzatdi. Mana endi bir qarorga keldi shekilli. 2 kun muhlat beraman. O'ylab ko'ring. Keyin bu suhbatga qaytamiz, dedi u. Savotso xayrlashib qo'lini uzatdi, biroq Luka atayin ko'rmaganga olib sigareta olish uchun cho'ntagiga qo'l soldi. Bruno Tattalianing qo'lida zajigalka paydo bo'ldi. Uni yondirib Lukaga tutdi. Shu payt zajigalkani tushirib yubordi-da, Lukaning o'ng qo'li tirsagidan xuddi 11 bilan qisganday mahkam ushladi. Luka tez harakat qilib o'tirg'ichdan sirg'alib tushdi-da, qo'lini tortib oldi. Savotso uning ikkinchi tirsagidan ushladi. Hatto shunda ham Luka ularning qo'lidan chiqib olishi mumkin edi. U Savotso va Brunoning ikkalasidan ham kuchliroq edi. Lekin orqadagi qorong'ulikdan ko'zga ko'rinmas qo'llar uning bo'yniga ingichka ipak chilvir solishdi. Chilvir tortildi. Lukaning nafasi bo'g'ildi. Yuzlariga qip-qizil qon tepib chiqdi. Qo'llari shalvirab osilib qoldi. Qotil qurbonining harakatini takrorlab, tizzalab o'tirdi-da, chilvirni tobora qattiqroq torta boshladi. Chilvir Lukaning semiz tomog'i orasida ko'rinmay qoldi. Lukaning kosachasidan chiqib ketgan ko'zlari xuddi shu ishlarga taajjublanib qarab turganga o'xshardi. Ana shu hayratlanishgina undagi odamga o'xshashlikni saqlab qolgandi xolos. U o'lgan edi. Uni topolmasliklari kerak, dedi Savotso. Vaqt soat kelgunga qadar topa olmasliklari juda muhim. U tovonlari uchida og'izda o'girildi-da, sal oldinroq chiqib kelgan qorong'ulik qo'yniga singib, ko'zdan g'oyib bo'ldi. 8-bob. Suiqasd qilingan kunning ertasiga ish juda ko'payib ketdi. Michael telefon oldida o'tirib, olingan ma'lumotlarni Sonyaga yetkazadi. Tom Hagen Savotso bilan muzokaralar olib borish uchun har ikki tomonga manzur bo'ladigan vositachi izlardi. Clemenza va Tessioning odamlari uning izini qidirib, shaharning har bir ko'chasida izg'ib yurishganidan xabar topgan bo'lsa kerak, turk inidan chiqmay qo'ydi. Savotso ham Tattalilar oilasining yuqori tabaqasi ham pisib ketdi. Ana shunday ehtiyotkorlik chorasi ko'rilishini Sonya oldindan bilardi. Clemenza Poligattoni saranjom qiladigan bo'ldi. Tessioga Luka Brazining qayerdaligini aniqlash yuzasidan topshiriq berildi. 2 kundirki u uyida yo'q. Bu yaxshilik nishonasi emas. To'g'ri, Brazi sotqinlik qilganiga yoki g'aflatda qo'lga tushib qolganligiga Sonya ishonmasdi. Karlionilarning onasi shahardagi do'stlarnikida, kasalxonaga yaqinroq joyda tunab qoldi. Kuyov Karlo Ritsi xizmatini taklif qildi, lekin unga o'zining ishi bilan shug'ullanishni tavsiya qildilar. U Manhattanning italyanlar yashaydigan rayonida poygada otlarga pul tikib o'ynaladigan tomoshani tashkil etuvchi byuroda ishlar, ya'ni totalizatorlik qilardi. Onasi bilan birga otasini ko'rib kelgan Konni ham tanishlarinikida edi. Ko'proq uyqu dori berilgan Fredzi hali uyg'onmagandi. Xabar olgani kirgan Sonya va Michael u o'zini oldirib qo'yganligini ko'rishib hayron bo'lishdi.
Don Corleone vaqt soat kelib, o'rtanchi o'g'lining tashkilotda o'ziga loyiq o'rin egallay olarmikan deb bekorga tashvishlanmagan ekan. Freddy kaltafahmroq edi. Buning ustiga unda qat'iyat, iroda kuchi, o'ziga nisbatan ishonch yetishmasdi. Kechqurun Gollivuddan Johnny Fontaine qo'ng'iroq qildi. Trubkani Sonya oldi. Yo'q, Johnny, kelishning foydasi yo'q. Birinchidan, otamning ahvoli og'ir. Oldiga kiritishmaydi. Ikkinchidan, gazetalarda shov-shuv ko'tariladi. Buni Don ma'qullamaydi. Sabr qil. Sal o'ziga kelsin. Uyga olib tushaylik, o'shanda kelsang bo'ladi. Aytib qo'yaman, albatta aytib qo'yaman. Rahmat. Sonya trubkani ilib Michaelga o'girdi. Kaliforniyadan Johnny yo'qlab uchib kelmoqchi bo'lganligini eshitsa, chol behad xursand bo'lardi. Keyinroq Clemensaning yigitlaridan biri Michaelni oshxonadagi shahar telefoniga chaqirishayotganini aytdi. Qo'ng'iroq qilgan Key edi. "Otang yaxshimi?" so'radi u. Keyning ovozida bezovtalik, g'ayritabiiylik bor edi. "Hali ham ishonmayapti," o'yladi Michael. Uning otasi gazetalar tili bilan aytganda haqiqatdan ham gangster ekanligiga ishonmayapti. "Tuzuk," dedi Michael. Oraga noqulay jimlik cho'kdi. Keyin Key so'radi. "O'zingchi, Mike, o'zing ham tuzukmisan? Sog'-salomatmisan? O'zing bilasan-ku. Men nozik nihol odamman. Yopishmagan chipta yamoqman. Mendan kim ham qo'rqardi? O'z navbatida men kimga ham kerak bo'lardim? Hammasi o'tdi. Key, hammasi tugadi. Umuman olganda, bu bir tasodif bo'ldi. Uchrashganimizda hammasini aytib beraman." "Qachon uchrashamiz axir?" so'radi Key. Michael o'ylanib qoldi. "Balki bugun kechqurun uchrasharmiz. Mehmonxonada, sening xonangda ovqatlanamiz. Qittak-qittak olamiz. Keyin men kasalxonaga, otamning oldiga o'taman. Telefon oldida o'tiraverish jonga tegib ketdi. Kelishdikmi?" "Kelishdik," dedi Key. Michael trubkani ilib qo'ydi. Nihoyat topshiriq bilan ketgan Clemensa qaytib keldi. Bir necha minutdan keyin hammasi xonaga to'planishdi. Sonya qisqagina qilib Clemensadan so'radi. "Qalay, ish joydami?" Clemensa ma'qullash ma'nosida bosh irg'adi. "Endi u bilan hech qachon ko'rishmaysizlar." Michael bu jumboqni darhol tushundi. "Axir, Poli Gatto haqida gaplashyapti-ku. Kichkina Poli o'ldirilgan. Uni mana shu Clemensa, singlisining to'yida ochilib sochilib o'yinga tushgan Clemensa o'ldirgan." Sonya Hegendan so'radi. "Hali Solotso bilan bog'lana olganing yo'qmi?" Hegen bosh chayqadi. "Nima uchundir muzokara boshlashga shoshilmayapti. Baribir majbur bo'ladi, boshqa iloji yo'q. Uchrashish haqida ertaga shartlashib olamiz. Bu aniq." Eshikni Clemensaning odamlaridan biri chertdi. U kirib, "Hozirgina radiodan eshitirishdi. Politsiya Poli Gattoning jasadini mashinasidan topibdi," dedi. Clemensa boshini irg'adi. "Bor. Sen buning tashvishini qilmay qo'ya qol," dedi. Yigit o'zining Kaporigimesiga taajjublanib qarab qo'ydi. Uning gapini tushundi va xonadan chiqdi. Sonya Hegindan so'radi. "Donning sog'ligi qanday, tuzukmi?" Hegen bosh qimirlatdi. "Sal tuzuk, lekin hozircha gapira olmaydi. Onang kun bo'yi yonida o'tirdi. Konni ham o'sha yerda. Kasalxona to'la politsiyachi. Har ehtimolga qarshi Tessioning yigitlari ham yaqin atrofda yurishibdi. 2 kundan keyin ancha o'ziga kelib qoladi. O'shanda ko'ramiz nima derkin. Hozircha Solotsoning haddidan oshishiga yo'l qo'ymaslik kerak. Shuning uchun ham u bilan muzokara boshlashni sendan talab qilyapman. Clemensa bilan Tessio uni izlab topishlari kerak axir," o'g'ildiradi Sonni. "Balki o'shanda bir zarba bilan bu tugunni yechib tashlashga muvaffaq bo'larmiz." "Bunga umid qilma," dedi Hegen. "Solotso ahmoq emas." U jim qoldi. "Agar muzokara boshlansa, ko'p jihatdan yon bosishga majbur bo'lishini u yaxshi biladi. Shuning uchun ham shoshilmayapti. Ko'rinishidan Don rozilik bergach, uni yo'q qilib tashlashimizning oldini olishga, Nyu-Yorkdagi boshqa oilalarning qo'llab-quvvatlashlariga ishonch hosil qilmoqchi bo'lsa kerak." Sonya qovog'ini soldi. "Nima uchun qo'llab-quvvatlashadi?" Hegen shoshilmasdan tushuntirdi.
Xunrezlik bo'lmasligi uchun. Xunrezlikdan hamma zarar ko'radi. Gazetalar qo'shib chatib yozadi, hukumat aralashadi. Buning ustiga Salotso ularning narkotiklar bilan savdo qilishda paychi sifatida ishtirok etishiga va'da bergan. O'zing bilasan, bu tubsiz oltin buloq. Karleonilar oilasi buningsiz ham ilojini qiladi. Bizning qimorxonalarimiz bor. Bu eng qulay usul. Biroq boshqalar pulga o'ch. Salotso pixini yorgan odam. U ishni rivojlantirib yuborishiga shubha qilmasa ham bo'ladi. Korchalonlar uchun trik Salotso kapital. O'lik Salotso ko'ngilsizlikdan boshqa narsa emas. Sonni Tesioga o'girilib qaradi. Luka qayerdaligini aniqladingmi? Tesio boshini chayqadi. Yo'q. Turkning qo'liga tushib qolgan bo'lsa kerak. Hegin sekin dedi. Salotsoning Lyukani mensimasligi menga yoqmagandi. U juda aqlli odam. Lyukaday odamni mensimasligi uchun biror asosi bo'lishi kerak. Balki Salotso uni saranjomlab bo'lgandir. Faqat Luka bizga qarshi chiqmasa bo'lgani. Men qo'rqayotgan yakka-yu yagona narsa shu. Klemensa, Tesio, sizlar qanday fikrdasizlar? Deb to'ng'illadi Sonya. Klemensa shoshilmay gapirdi. Har bir odam pand berishi mumkin. Ana, Polini olib ko'ring. Lekin Luka pand bermaydi. Uning bitta xudosi bor. U ham bo'lsa cho'qintirgan ota. U faqat o'shandan qo'rqadi. Faqat qo'rqibgina qolmasdan, sening otangni hammadan ko'ra ko'proq hurmat ham qiladi. Bilasanmi, cho'qintirgan otani hamma hurmat qiladi. U bunday hurmatga loyiq. Yo'q, Luka hech qachon sotqinlik qilmaydi. Hatto makkor Salotso ham uni g'aflatda qoldirib qo'lga tushira olmaydi deb o'ylayman. Luka hammadan va har bir odamdan shubhalanardi. Eng muhimi voqealarga ham doim tayyor turardi. Bir ikki kunga biror yoqqa ketvorgan bo'lsa kerak. Tez oradayoq paydo bo'lib qoladi. Sonni Tesioga qaradi. Bruklinlik Kaporigimi yelkasini qisdi. Hamma sotqinlik qilishi mumkin. Luka ko'ngilchan odam. Balki Don uni biror narsada xafa qilgandir. Hamma narsa bo'lishi mumkin. Lekin men har holda uni Salotso qo'lga tushirgan deb o'ylayman. Konsigliori haqqa o'xshaydi. Noxush xabar kutishga to'g'ri keladi. Tez orada Poligatto to'g'risidagi xabarni eshitadi. Bu xabarni qanday qabul qilarkin? Dedi Sonya. Klemensa xo'mrayib javob berdi. Yaxshilab o'ylanadi. Karleonilar oilasidagilarning hammasi ham lapashang emasligini tushunadi. Kuni kecha oson qutilgani, ishi o'ngidan kelganligi haqida o'ylanadi. Sonya keskin dedi. Ishi o'ngidan kelganligi nimasi? Salotso bu suiqasd to'g'risida ko'pdan beri bosh qotirib yurgan. Aksincha uning ishi o'ngidan kelmadi. Ishni lapashanglarga topshirgan. Otamiz esa yerning tagida ilon qimirlasa sezadi. Agar otamni o'ldirishganda, mening Salotso bilan muzokara tuzishdan boshqa ilojim qolmasdi. Bundan esa u yutgan bo'lardi. To'g'ri, faqat hozir yutgan bo'lardi, lekin 5 yoki 10 yildan keyin men uni albatta o'ldirgan bo'lardim. Ha, ishi o'ngidan keldi. Uning siz ham keyingi yillarda Salotsoga o'xshab bizga tishini qayraganlar ko'payib ketdi. Kimdir oshxonadan tovoqda spagetti, likopcha, sanchqa, vino keltirib qo'ydi. Hammasi ovqatlanishga kirishdi. Albatta, men bu ishlarga yaxshi tushunmayman. Dedi bosiqlik bilan Michael. Lekin sizlarning Salotso haqidagi gaplaringizga, shuningdek Tom bilan muzokara olib borishdan qochib yurganiga qaraganda, menimcha uning qandaydir qattiq ishonayotgan bir narsasi bor. Ehtimol ustunlikka ega bo'lish uchun yana biror narsani rejalashtirib yurgandir. Agar uning maqsadini aniq bilganimizda, biz yutib chiqqan bo'lardik. Men ham bu haqda ko'p o'ylandim, dedi Sonya istar-istamas. Uning ishongan narsasi Luka bo'lib chiqmasaydi deb qo'rqaman. Hozircha shubha ostida ekan. Luka paydo bo'lishi bilanoq bu yerga olib kelishlarini tayinladim. Yana bir fikr bor. Salotso Nyu-Yorkdagi 5 ta sindikat bilan bitim tuzgan va agar turkning shartlariga ko'nmasak, ertaga ular bizga qarshi urush e'lon qilganini eshitamiz. To'g'rimi, Tom? Hegin bosh irg'adi. Ha, shunaqaga o'xshaydi. Otangsiz bunaqa dushmanlarga bas kela olmaymiz.
Faqat Don 5 oilaga qarshi tura oladi. Donning siyosiy aloqalari bor. Dushmanlarda esa xuddi shunday aloqa yo'q. Muzokaralar davomida agar zarurat tug'ilsa, Don xuddi shu aloqalarni ishga soladi. Sonya Tessiodan so'radi. Kasalxonada nima gap? U yerda odamlaring bormi? Suhbat boshlangandan beri Tessio birinchi marta dadil va ishonch bilan javob berdi. Ichkarida ham, tashqarida ham odamlar bor, dedi u. Kunu tun soqchilik qilishyapti. Politsiyachilar ham yetarli. Palataning eshigi oldida ko'rsatma olish mumkin bo'lgan vaqtni kutib, ayg'oqchilar o'tirishibdi. Kulgili. Oshxonadan tashvishlanmasa ham bo'ladi. Donni hozircha naycha orqali ovqatlantirishyapti. Aks holda bu turk zaharlashdan ham toymaydi. Yo'q, Donga yetishga ularning qo'li kaltalik qiladi, mutlaqo unga yetisha olmaydi. Sonya o'zini orqaga tashladi. Mening payimga tushmaydi. Chunki ular men bilan muzokara olib borishadi. Ularga bizning tashkilotimiz kerak. U kulib Maykelga qaradi. Balki sening payinga tushib yurishgandir. Balki Solotso seni tuzoqqa ilintirib, biz uning shtatlarini qabul qilmagunimizcha garov sifatida ushlab turmoqchidir. Key bilan bo'ladigan uchrashuvga ham chechak chiqdi, o'yladi Maykel ranjib. Sonya endi meni uydan bir qadam ham tashqariga chiqarmaydi. Lekin Heygen shoshilib shunday dedi. Yo'q, agar Solotso ehtiyotkorlik chorasini ko'rmoqchi bo'lganda, Maykelni xohlagan paytida qopqonga tushirishi mumkin edi. Mayk bizning ishlarimizdan olisligini hamma biladi. U pashshaga ham ozor bermaydigan odam. Agar Solotso Maykelni ushlab olgudek bo'lsa, Nyu-Yorkdagi hech kim uni qo'llab-quvvatlamaydi. Hatto tattalilar ham unga qarshi chiqishadi. Menimcha bu ish juda o'ng'ay. Ertaga huzurimizga 5 oila vakili keladi va turk taklif qilayotgan ishga qo'shilish kerak deydi. Juda soz, dedi Maykel yengil nafas olib. Bugun esa men shaharga chiqaman. Nimaga? So'radi keskin Sonya. Maykel kulib qo'ydi. Kasalxonaga borib otamga uchrayman. Oyimni va Konnini ko'rib kelaman. Boshqa ba'zi bir ishlar ham bor. Xuddi Donga o'xshab Maykel ham ishlarini sir tutardi. Zarurat bo'lmasa indamay qo'ya qolardi. Odat shunaqa. Hozir ham Key Adams oldiga ketayotganini aytmadi. Oshxonadan har xil ovozlar eshitilib qoldi. Klemensa nima gapligini bilish uchun chiqdi. U Luka Brazining kamzul sovutini ko'tarib kirdi. Sovutga katta o'lik baliq o'rab qo'yilgandi. Klemensa quruqqina qilib: "Mana turk Poligatto o'limidan xabar topibdi", dedi. Tessio ham quruqqina: "Endi biz ham Luka Brazimizning qayerdaligidan xabardor bo'ldik", dedi. Sonya sigara tutashtirdi, keyin viskidan xo'pladi. Hech narsaga tushunmagan Maykel so'radi. Nega sovutga baliq o'ralgan? Bu nimani bildiradi? Unga konsigliori irlandiyalik Heygen javob berdi. Bu Luka Brazi okean tubida tinch uxlayapti degan ma'noni anglatadi. Qadim zamonlardan beri Sitsiliyada bunday voqea haqida shunday yo'l bilan xabar qilishadi. 9-chi bob. O'sha kuni oqshomda Maykel Karleone shaharga jo'narkan ko'ngli g'ash edi. Uni oilaviy ishlarga qo'shilishga majbur qilishayotgandi. Maykel hatto Sonya uni telefondagi qo'ng'iroqlarga javob berib o'tirishga majbur qilganidan achchiqlandi. Oilaviy kengashlarda sukut saqlashib, qotillarning tafsiloti bilan bemalol tanishtirishganda u g'alati bo'lib ketardi. Mana hozir ham Keyning oldiga yo'l olarkan, uning oldida o'zini aybdordek his qilardi. Hech qachon unga oilasi haqida bor haqiqatni gapirib bermagandi. Hazil va qiziqarli voqealar aytib berish bilan uning qarindosh urug'larini asl qiyofasida emas, balki sarguzasht filmlarning qahramonlari sifatida tasvirlardi. Mana otasini ko'chada otib ketishdi. Akasi esa bunga qotillik bilan javob berishni o'ylab yuribdi. Maykel bu voqealarni hozir o'zi e'tirof etganidek, Keyga oshkora, ochiq-oydin aytib bera olmaydi. U Keyga bu voqealar haqida gapirarkan, tasodif yuz bergan, hamma tashvishlar orqada qoldi, dedi. Aslida esa, ha, hammasi endi boshlanayotganga o'xshardi. Sonya va Tom Solotsoning imkoniyatlarini baholashda xato qilishdi.
Sonya yetarli darajada tajribali bo'lishiga va xavf-xatarni oldindan ko'ra bilishiga qaramasdan, hatto hozir ham Solotso imkoniyatlariga to'g'ri baho berisha olmayapti. Turkning kuchi nimada ekanligini qanday bilsa bo'larkina? Ko'rinishidan u jasur, aqlli, haddan tashqari iroda kuchiga ega odam bo'lsa kerak. Demak, u har qadamda kutilmagan qabihliklar qilishi mumkin. Sonya, Tom, Tessio hammasi bir og'izdan hamma chora-tadbirlar ko'rib qo'yilgan deyshyapti. Axir, Michaelga qaraganda ularning tajribasi ko'pda. Michael o'zini bu urushda beozor bir odam deb o'ylardi. Michaelni bu qirg'inda qatnashishga majbur qilish uchun unga jangovar mukofotlardan behad ustun turadigan mukofotlar va'da qilish kerak edi. Bu g'avolardan chetda turishni, o'z tashvishlari bilan yashashni Michael hammadan ko'ra ko'proq xohlardi. Lekin vaziyat izga tushmaguncha oila bilan aloqani uzolmasdi. Birdan Michael unga inida pisib yotgan kalamush, harbiy xizmatdan ozod qilingan imtiyozli kuzatuvchi roli zo'rlab tiqishtirilayotgandan jahli chiqayotganligini aniq sezib qoldi. Beozor odam so'zi uning miyasini egovlayotgani ham shundan edi. U mehmonxonaga kirib bordi. Key vestibyulda kutib turardi. Birga ovqatlanishdi, qittay-qittak ichishdi. Kasalxonaga qachon borasan? So'radi Key. Michael soatiga qaradi. Kasalxonaga 8:30 gacha qo'yishadi. Hamma ketgandan keyin borganim ma'qulroq. Meni qo'yishadi. Otam alohida palatada. Uning oldida xususiy hamshiralar bor. Shunchaki biroz o'tirib qaytaman. Otam hozircha gapira olmaydi, balki meni tanimas ham. Lekin baribir borishim kerak. Key ohista dedi. Otanga juda-juda achinyapman. U to'yda menga juda yoqqan edi. Gazetalar u haqda yozayotgan gaplariga hech-hech ishongim kelmayapti. Bu gaplarning ko'pi yolg'on bo'lsa kerak. Men ham shunday bo'lsa kerak deb o'ylayman, dedi Michael. Key oldida ochilmagan sirli sandiq ekanligidan Michael o'zi ham taajjublanardi. U Keyni sevadi, unga ishonadi, lekin hech qachon otasi haqida haqiqatni ochiq-oydin aytib berolmaydi. Shu ma'noda Key unga begona bo'lib qolaveradi. Xo'sh, senchi? So'radi Key. Gazetalar vahimali qilib yozayotgan gangsterlar urushida sen ham qatnashasanmi? Michael kulimsirab pidjagining tugmalarini yechdi-da, etaklarini ikki tomonga ochdi. Ko'ryapsanmi? Qurolim yo'q. Key kuldi. Ular xonaga qaytib kirishganda Michael tashvishlanib soatiga qaradi. "Eh, jin ursin," dedi u. "10 bo'lyapti. Kasalxonaga jo'nash kerak." U vannaxonaga kirib yuvindi, tarandi. Key orqasidan kelib uni quchoqlab oldi. "Qachon nikohdan o'tamiz?" so'radi u. "Xohlagan paytingda," dedi Michael. "Oilamiz atrofida bo'layotgan to's-to'polonlar sal tinchib, otam sal tuzalsin. Lekin sen ota-onangga ba'zi bir narsalarni yaxshilab tushuntirib qo'yishingga to'g'ri keladi." "Nimani tushuntirishim kerak ekan?" sekin so'radi Key. Michael sochini tararkan. "Ularga chiqib kelishi italyan bo'lgan bir yigit bilan tanishib qoldim. Yomon yigit emas, deysan. Dortmund Dorilfununida o'qiyotganimni aytasan. Jangovar xizmatlari uchun kresta, qirmizi yurak medali bor. Halol, mehnatkash yigit deysan. Lekin otasi jinoyatchilarning boshlig'i, yomon odamlarni o'ldiradi, ba'zan yuqori lavozimdagilarga pora ham berib turadi. Shunday hollar ham bo'ladiki, ish yuzasidan unga goh-gohida o'q uzib turishadi, deysan. Ammo bularning hammasi uning halol va mehnatkash o'g'liga mutlaqo daxldor emas, deysan. Eslab qolasanmi hammasini?" Key undan nari tisarilib eshikka suyanib qoldi. "Shularning hammasi rostmi?" so'radi u. "Otang haqiqatdan ham shunaqa odammi?" Key jim qoldi. "U odam o'ldiradimi?" Michael taroqni joyiga qo'ydi. "Aniq bilmayman," dedi u. "Hech kim aniq bilmaydi, lekin shunday bo'lishi ham mumkin." Michael eshikdan chiqayotganda Key undan so'radi. "Yaqin orada uchrashamizmi?" Michael uni o'pdi. "Uyinga jo'na. Sokin, tinch shaharchangda yaxshilab o'ylab ko'r. Sen har holda bu ishlardan chetroqda bo'lishing kerak. Rojdestvo bayramidan keyin Dorilfununga qaytaman. Xannoverda uchrashamiz. Kelishdikmi?" "Kelishdik," dedi Key.
U Michael xonadan chiqib, unga qo'l siltab xayrlashib, liftga o'tirguncha orqasidan qarab turdi. Michael unga hech qachon bunchalik yaqin, bunchalik suyukli bo'lmagandi. Agar hozir kimdir unga endi Michael bilan roppa-rosa 3 yil uchrashmaysan desa, key aqldan ozishi mumkin edi. Michael fransuzlar kasalxonasi oldida taksidan tusharkan ko'chada mutlaqo odam yo'qligini ko'rib taajjublandi. Kasalxona ichkarisiga kirdi. Vestibyul bo'm-bo'shligini ko'rib yana taajjublandi. La'nati Clemensa bilan Tessio nima qilib yurishibdi? O'yladi u. Ular harbiy ta'limni o'qishmagani rostdir, lekin soqchi qo'yish uchun albatta West Point'ni tamomlash shartmi? Vestibyulda eng kamida 2 kishi navbatchilik qilish kerak. Bemorlar oldiga kech qolib kelgan odamlar ham ketib bo'lishgandi. Soat 10 yarimga yaqinlashib qolgandi. Michael hushyor tortdi. Butun aqli hushini yig'di. Ma'lumotnoma yonida to'xtamadi. U otasi 5-chi qavatda yotishini, qaysi palatadaligini bilardi. Shoshib liftda yuqoriga ko'tarildi. Qizig'i shundaki, 5-chi qavatdagi navbatchi stoli oldiga borib qolgunga qadar uni hech kim to'xtatmadi. Navbatchi hamshira uni chaqirdi, lekin Michael qayrilib qarab ham qo'ymadi. Yo'lida davom etdi. Palata eshigi oldida ham hech kim yo'q edi. Dondan ma'lumot olishni kutib o'tirgan ikki xufiya qayerda qoldi? Clemensa va Tessioning odamlari qani? La'natlar. Balki palatada biron odam navbatchilik qilayotgandir. Eshik ochiq edi. Michael palataga kirdi. Karavatda bir odam yotardi. Michael otasini sovuq oy nuri tushib turgan yuzidan tanidi. Hatto hozir ham otasining yuzida sovuqqonlik namoyon edi. Notekis nafas olishidan ko'kragi bilinar-bilinmas ko'tarilib turardi. Kravat yonidagi kapelnitsa tomizg'ichdan uning burun kataklariga ikkita ingichka naycha tortilgan edi. Polga qo'yilgan shisha idishga ham naychalar ulangan edi. Michael biroz qarab turdi-da, keyin sekin sirilib palatadan chiqdi. Men Michael Corleone'man. Otamning oldida biroz o'tirmoqchi edim, dedi navbatchi hamshiraga. Uni qo'riqlayotgan politsiyachilar qayoqqa daf bo'lishdi? Yoshgina, ko'hlikgina hamshira ko'rinishidan oq xalatining kuchiga qattiq ishonardi. Otangizning oldiga juda ko'p odam keldi. Ular vrachga xalaqit berishdi, dedi u. Bundan 10 minut oldin politsiyadan odamlar kelib, hammani tarqatib yuborishdi. Soqchilarni esa yana 5 minutdan keyin telefonda chaqirib olishdi. Siz tashvishlanmang. Men otangizdan doim xabar olib turibman. Hamma gapini eshitaman. Eshikni shuning uchun ochib qo'yganman. Rahmat, dedi Michael. Biroz otam yonida o'tirmoqchiman, maylimi? Hamshira Michaelga kulib qaradi. Faqat uzoq o'tirmaysiz. Tezroq chiqishingizga to'g'ri keladi. Ilojim yo'q, tartib shunaqa. Michael palataga qaytib kirdi. Ichki telefonda kasalxona kommutatori orqali Long Beachga otasining xonasiga qo'ng'iroq qildi. Trubkani Sonya oldi. Sonya, pichirladi Michael. Men kasalxonadaman. Hozir keldim. Sonya, bu yerda hech kim yo'q. Tessioning odamlari yo'q. Palata eshigi oldidagi xufiyalar ham yo'q. Otamning oldida biron tirik jon yo'q. Uning lablari qaltirardi. Sonya anchagacha jim turdi. Keyin bo'g'iq, boshqacha ovoz bilan: "Shunaqa degan, demak, la'nati Solotsoning niyati boshqacha ekanda. Men ham shunday deb o'ylayapman", dedi Michael. "Lekin politsiya kasalxonadagi hamma qo'riqchini tarqatib yuborishga qanday erishdi? Xufiyalar qayga gumdon bo'lishdi? Tessioning odamlariga nima bo'lgan?" Nahotki bu iblis itvachi Solotso Nyu-York shahar politsiya boshqarmasini sotib olgan bo'lsa. Sal sekinroq qariya. Sonyaning ovozi xotirjam eshitildi. Yana ishimiz o'ngidan keldi. Sening kasalxonaga kech borganing foyda qildi. Palatadan chiqmay o'tir, ichidan berkitib ol. 15 minut bardosh berib o'tirib tur. Men bir joyga qo'ng'iroq qilaman xolos. Aql hushingni yo'qotma, bo'ptimi? Tashvishlanma, yo'qotmayman, dedi Michael. U trubkani ilib qo'ydi-da, qo'ng'iroq tugmachasini bosdi. Sonyaga qarab o'tirmasdan o'zi harakat qilgani, o'zicha ish tutgani yaxshi. Hamshira kirdi. Quloq soling. Faqat vahima qilmang, dedi Michael. Gap bunday. Otamni darhol bu yerdan boshqa palata yoki boshqa qavatga ko'chirish kerak. Kravatni g'ildiratib chiqish uchun naychalarni qanday qilib ussa bo'ladi? Hamshira e'tiroz bildirdi. Nimalar deyapsiz?
Vrachning ruxsatsiz Michael uning so'zini bo'ldi. Otam haqida gazetalar nimalar deb yozganini o'qidingizmi? O'zingiz ko'rib turibsiz. Soqchilarsiz qopdi. Hozir meni ogohlantirib aytishdiki, bu yerga otamni o'ldirgani kelishayotganmish. Ha, shunaqa. Yaxshisi menga yordamlash boring. Zarur paytda Michael har qanday odamni ham ishontira olardi. Naychilarni uzmasa ham bo'ladi. Bu ko'chma qurilma, dedi hamshira. Bo'sh palata bormi? Pichirlab so'radi Michael. Bor, yo'lakning oxirida, javob berdi hamshira. Hamma ish bir zumda juda chaqqonlik bilan qilindi. Odamlar yordamga yetib kelishguncha otamning oldida o'tirib turing, dedi Michael hamshiraga. Yo'lakda o'tirishingiz xavfli. Kravatdan xirillagan, lekin aniq ovoz eshitildi. Senmisan, Michael? Nima gap? Nima bo'ldi? Michael kravat ustiga engashdi. Otasining qo'lini qo'liga oldi. Ha, bu men, Michaelman, dedi. Qo'rqmang, jim yotavering. Agar birov sizni otingizni aytib chaqirsa, javob bermang. Sizni o'ldirishmoqchi. Tushundingizmi? Lekin men shu yerda ekanman, bunga yo'l qo'ymayman. Qo'rqmang. Don Corleone qanday hodisa yuz berganini hali to'la his etmagan, og'riq azobidan karaxt yotgan holda, xuddi kenji o'g'liga gapirayotganday pichirladi. Nimadan qo'rqaman? Meni ko'pdan buyon o'ldirmoqchi bo'lishadi. Birinchi marta 12 yoshlik paytimda urinib ko'rishgan. Bu gaplarni ovoz chiqarib aytishga kuchi yetmadi. 10-chi bob. Kasalxona kichkina bo'lib, chog'roq alohida binoga joylashgan, yagona kirish yo'lagiga ega edi. Michael derazadan qaradi. Kasalxonaning yarim halqa shaklidagi hovlisidan pillapoyi orqali ko'chaga chiqilar ekan. Faqat ana shu yo'lak orqaligina kasalxonaga kirish mumkin edi. Mashina ko'rinmasdi, lekin biron daqiqani ham behuda yo'qotmaslik kerakligini Michael yaxshi tushunardi. U palatadan yugurib chiqdi, 5-chi qavatdan yugurib pastga tushdi va keng eshikdan hovliga chiqdi. Hovlida kasalxona mashinalari turadigan joy bor edi. Hozir bu joy ham bo'm-bo'sh edi. Michael trotuarga tushib sigaret tutashtirdi. U paltosi tugmalarini ochib, chiroq ostiga kelib turdi. Yorug'lik uning yuziga tushib turardi. 3-chi avenyudan tugunchi qo'ltiqlab olgan bir yigit kasalxona tomon tez-tez kela boshladi. U harbiy kurtka kiyib olgan, qalin qora sochlari jingalak edi. Yigit chiroq yorug'iga kirganda uning yuzi Michaelga tanish ko'rindi. Yigit uning oldiga kelib to'xtadi. Qo'lini uzatarkan kuchli italyancha talaffuz bilan: "Don Michael, meni eslaysizmi?" dedi. "Men Novoy Nazorining kuyovi Enso bo'laman. Ilgari uning yordamchisi edim. Otangiz yelib yugurib Amerikada qolishimga ruxsatnoma olib bergan. Shu yo'l bilan mening hayotimni qutqarib qolgan." Michael yigitning qo'lini qisdi. U esiga tushgandi. "Otangizni yo'qlab kelgandim. Kiritisharmikin yoki kech qoldimmi?" Michael kulib boshini chayqadi. "Kiritishmaydi. Lekin baribir rahmat. Kelganingni Donga aytib qo'yaman." Ko'chadan katta tezlikda gurillab mashina o'tdi. Michael darhol sergaklandi. "Tezroq bu yerdan ket," dedi u Ensoga. "Bu yer notinch bo'lib turibdi. Sen politsiyaning qo'liga tushmasliging kerak." U italiyalik yigitning yuzida tashvish ifodasini ko'rdi. Agar politsiyaning ko'zi tushadigan bo'lsa, uni vataniga jo'natib yuborishlari, Amerika fuqaroligidan mahrum qilishlari mumkin, lekin baribir Enso ketmadi. Italyan tilida shivirladi. "Agar notinchlik bo'lsa, yordamlashgani qolaman. Men cho'qintirgan ota oldida qarzdorman." Bu gapdan Michael to'lqinlanib ketdi. U Ensoni quvib yubormoqchi edi, lekin keyin o'ylanib qoldi. Qolaversin. Kasalxona eshigi oldida ikki kishi turganligi balki Solotsoning odamlarini cho'chitar. Bir odamdan mutlaqo cho'chimasliklari ham mumkin. U Ensoga sigareta tutib, zajigalkasini yoqdi. Ular ko'chadagi chiroq ostida dekabr tuni sovug'ida junjikib turishardi. 9-chi avenyudan chiqib, 30-chi ko'chaga burilgan uzun qora mashina shundoqqina trotuar chekkasidan ular tomonga kela boshlaganda sigaretalarni chekib bo'lishi yozgandi. Asta sekinlagan mashina birdan tezlikni oshirib ko'zdan g'oyib bo'ldi. Mashinadagilar Michaelni tanib qolishgandi. U Ensoga yana bitta sigareta tutdi. Shu choq Novoyning qo'llari qaltirayotganiga ko'zi tushib qoldi.
o'zining qo'liga qaradi. Qiziq, mutlaqo qaltiramayotgandi. Yana sigareta chekib turishdi. Oradan 10 minutcha vaqt o'tdi. Tun sukunatini politsiya mashinasining sirenasi buzdi. 9-avenyudan chiqqan mashina kasalxona oldiga uchib kelib to'xtadi. Uning ketidan yana 2 politsiya mashinasi kelib to'xtadi. Kasalxona oldidagi ko'cha bir zumda politsiya formasidagi va fuqaro kiyimidagi odamlarga to'lib ketdi. Maykl yengil nafas oldi. "Ofarin, Sonya. Tez farmoyish berib ulguribdi." Maykl ular tomon yurdi. Birinchi yo'l tugadi. 5-chi kasseta, 2-chi yo'l. Barzangida 2 nafar politsiyachi uning qo'llaridan ushlab oldi. 3-chisi tintib chiqdi. Furashkasida oltin uqasi bor. Politsiya kapitani formasidagi semiz kishi pillapoyadan ko'tarila boshladi. Unga tobiy odamlar darhol chetga chiqishdi. Anchagina qorin solgan, chekkalari oqargan bo'lishiga qaramasdan kapitan dadil shaxtam qadam tashlardi. Chortaxil yuzi lovulladi. U Maykalning oldiga kelib baqira boshladi. Italiyalik bezorlarning tuxumini quritib bo'ldik deb o'ylagandim. Kimsan? Bu yerda nima qilib sanqib yuribsan? Politsiyachilardan biri Maykalning yoniga kelib turdi. Bu top-toza kapitan, dedi Maykalni tintib chiqqan politsiyachi. Maykl Jim edi. U kapitanning yuziga metalday yiltillab turgan sovuq ko'k ko'zlariga tikilib turardi. Fuqaro kiyimidagi agent tushuntirdi. Bu Donning o'g'li, Maykl Karleone. Maykl xotirjam so'radi. Soqchilar qayoqqa qo'yib bo'ldi? Ularni kim bu yerdan olib tashladi? Kapitanning chorpaxil yuziga birdan qon tepib chiqdi. Hali sen bezori menga ko'rsatma ham bermoqchi bo'ldingmi? Xo'sh, nima deysan? Men ularni olib tashladim. Senlar iflos gangsterlar. Menga desa bir-birlaringni urug'-churug'ingacha qirib tashlamaysanlarmi? Hammasiga tupurdim. Sening otangga qo'rqchilik qilishga kelsak, men shaxsan qo'limni sovuq suvga ham urmagan bo'lardim. Endi tuyog'ingni shiqillatib qol bu yerdan. Qabul yo'q soatlarda bu yerda sening qorangni ko'rmay itvatcha. Maykl hamon uning yuziga diqqat bilan tikilganicha turardi. Kapitanning gaplari unga zarracha ham ta'sir qilmadi. U juda tez fikrlardi. Nahotki boyagi birinchi mashinada Solotsoning o'zi o'tirgan bo'lib, uning kasalxona eshigi yonida turganini ko'rgan bo'lsa. Nahotki Solotso politsiya kapitaniga qo'ng'iroq qilib, kasalxona eshigi oldida Karleonelarning odamlari nima qilib o'ralashib yurishibdi? Kasalxonada ularning izi ham qolmasligi uchun sizga pul to'lamaganmidim degan bo'lsa. Nahotki Sonya haq bo'lib, bularning hammasi puxta o'ylangan rejaning bir qismi bo'lsa. Shunaqaga o'xshaydi. Maykl pinagini buzmasdan. Otamning palatasiga soqchi qo'yilmaguncha hech qayoqqa ketmayman, dedi kapitanga. Kapitan hatto unga javob ham bermadi. Maykalning yonida turgan politsiyachiga buyurdi. Fil, bu itvachani olib borib qamab qo'y. Politsiyachi ikkilanib e'tiroz bildirdi. Bu yigit top-toza kapitan, ustiga ustak urush qahramoni, hech qachon jinoiy ishlarga aralashmagan, gazetalar ayuhannos solishadi. G'azabdan qip-qizarib ketgan kapitan u tomon qadam tashladi. Olib borib qamab qo'y deb aytdimmi? Vassalom. Maykalning miyasi hamon soat singari aniq ishlardi. G'azab, nafrat uning aqlini xiralashtirgandi. U puxta o'ylab aniq londa qilib. Kapitan, otamning qo'l oyog'ini bog'lab berganingiz uchun turk ko'p pul to'ladimi? Dedi. Kapitan qayrilib qaradi. U 2 baquvvat politsiyachiga buyurdi. Qani, ushlanglar uni. Maykalni ushlab qo'llarini yoniga mahkam bosishib turdi. U kapitanning og'ir mushti havoda uchib, uning basharasiga yaqinlashayotganini ko'rdi va chap berishga harakat qildi. Musht tumshug'iga kelib tushdi. Maykalning miyasida granata portlaganday bo'ldi. Og'zi qon va mayda suyakchalarga to'ldi. U tishlari to'kilganini tushundi. Beti xuddi dam berilgan kaptokday shishib ketdi. Tizzalari bukildi. Agar yonidagi politsiyachilar ushlab turishmaganda yiqilib tushardi. Lekin u hushini yo'qotmadi. Fuqaro kiyimidagi agent oldinga tashlanib, Maykalni 2-chi zarbadan to'sib qoldi. "Yo Rabbi, axir siz uni mayib qilib qo'ydingiz-ku." Kapitan dona-dona qilib, "Men unga qo'limning uchini ham tekkizganim yo'q."
dedi. O'zi menga tashlanmoqchi bo'lib qoqilib ketdi. Tushunarlimi? Qamoqqa olinayotganda qarshilik ko'rsatdi. Maykl xira parda orasidan kasalxona oldiga birin-ketin ikki mashina kelib to'xtaganini ko'rdi. Mashinalardan odamlar tushdi. Maykl Klemensaning advokatini tanidi. U kapitanga iltifot bilan keskin gapirdi. Karlionilar oilasi xususiy jinoiy qidiruv kompaniyasiga murojaat qilib, mister Karlionini qo'riqlash haqida bitim tuzishdi. Sochlarning qurol olib yurishga huquqi bor. Agar siz ularni qamoqqa olsangiz, ertaga ertalab sudda tushuntirish berishingizga to'g'ri keladi. Advokat Maykelga qaradi. Sizga nima bo'ldi? Kim kaltakladi? So'radi u. Jinoiy ish ochaylikmi? Maykelning pastki jag'i zo'rg'a qimirlar. U gapirganda qiynalardi. Qoqilib ketdim, dedi bir amallab. Qoqilib ketib, yiqilib tushdim. Maykl kapitanning yuzidagi tantana ifodasini sezib qoldi va unga javoban masxaromuz jilmayishga harakat qildi. Har qanday yo'l bilan bo'lsa ham u miyasida charx urayotgan aniq sovuq fikrlarni, tanasidagi har bir ketakchani to'ldirib turgan qattiq nafratni boshqalar ko'zidan yashirishi kerak edi. Bu qandaydir ajoyib bir istak edi. U hozir nimalarni o'ylayotganini biron bir tirik jon sezmasligini xohlardi. Uning o'rnida otasi ham shunday qilgan bo'lardi. Keyin u o'zini kasalxonaga olib ketishayotganini tushundi va hushidan ketdi. Ertalab uyg'onganda Maykelning jag'i taxtakachlab qo'yilgan, chap tomonidagi to'rtta tishining o'rni bo'sh edi. Yonida Heygen o'tirardi. "Menga narkoz berishdimi?" so'radi Maykel. "Ha," javob berdi Heygen. "Qattiq azob beradi deb milklaringdan suyak parchalarini olib tashlashdi. Sen baribir hushsiz eding." "Boshqa joylarim butunmi?" so'radi Maykel. "Bus butun," dedi Heygen. "Quloq sol. Sonni seni uyda davolangani yaxshi deyapti. Yo'lga bardosh bera olasanmi?" "Albatta," dedi Maykel. "Donning ahvoli qanday?" Heygen qizarib ketdi. "Menimcha biz bu muammoni hal qildik. Maxfiy ayg'oqchilarni yollab har bir mahallaga qo'yib chiqdik. Yaxshisi qolgan gapni mashinada gaplashaylik, xo'pmi?" Mashinani Klemensa haydab borar. Maykl bilan Heygen orqada o'tirishardi. Maykelning chakkasi lo'qqillardi. "Xo'sh, kecha qanaqa ishlar bo'ldi?" Heygen xotirjam gap boshladi. "Politsiyada Sonyaning Philips degan odami bor. Kecha seni himoya qilgan odam. U bizga muhim axborotlar berdi. Ma'lum bo'lishicha, kasalxonada qabul soati tugashi bilanoq kapitan Maklovski Tessioning kasalxona va hovlini qo'riqlab turgan yigitlarini tarqatib yuboribdi. Yigitlarning ba'zi birlari qurollangan ekan. Shuni bahona qilibdi. Keyin Maklovski o'rniga boshqa odamlar jo'natsin deb palata eshigi oldidagi agentlarni olib tashlabdi. Uni sotib olishibdi. Philipsning aytishicha, u endi tinib tinchimas emish. Solotso unga katta pul berganligiga, keyin yanada ko'proq berishga va'da qilganligiga shubha yo'q. Haligi yigitcha Ensomida yashirinishga ulgurdimi? Albatta-da, dedi Heygen. Senga qaraganda chaqqonroq ekan. Politsiya ko'rinishi bilanoq ko'zdan g'oyib bo'pti. Solotso mashinada o'tib ketganda sen bilan birga turgan ekanmi? Shu to'g'rimi? To'g'ri, tasdiqladi Maykl. Zo'r yigit ekan. Yaxshi, biz ham qarzdor bo'lib qolmasmiz, dedi Heygen. Sen xursand bo'ladigan yangilik bor. Karlionilar oilasi hisobni tenglashtira boshladi. Bruno Tattala gumdon qilindi. Bugun ertalab soat 4 da. Maykl qaddini rostladi. Bu qanaqasi bo'ldi? Otamning tuzalib chiqishini kutamiz deb o'ylagandim. Heygen yelka qisdi. Kasalxonadagi voqealardan keyin Sonnini to'xtatib bo'lmay qoldi. Aql hushini yig'ib olishga ko'ndirishga urinib ko'rdim. Bo'lmadi. Balki sen ham harakat qilib ko'rarsan. Maykl, xunrezlikni oldini olishga hali vaqt bor. Urinib ko'raman, dedi Maykl. Ertalab to'planamizmi? To'planishga to'g'ri keladi, javob berdi Heygen. Solotso nihoyat xabar berdi. Muzokara olib borishga tayyormish. Darvoqa, Lyuka haqidagi gaplarning hammasi to'g'ri chiqdi. Uni Donga suiqasd qilingan kuni tunda
Bruno Tattalya'nın klubida öldürüşübdi. Tasavvur qilasan mı? Unda Luka'nın gaflatda qolganini tushunsa bo'ladi, dedi Michael. Bog' yo'lagini to'sib turgan uzun qora mashinaga ikki kishi suyanib turardi. Xiyobonning o'ng va chap tomonidagi uylarning yuqori qavatlaridagi derazalar lang ochiq edi. Clemence mashinani bog' eshigi yonida to'xtatdi. U yog'iga piyoda ketishdi. Mashinaga suyanib turgan ikki kishi Clemence atriyadidan bo'lsa kerak. Salomlashish o'rniga ularga xumrayib qarab qo'ydi. Eshikdagi qo'ng'iroq tugmasini bosishga hojat qolmadi. Chamasi derazadan ko'rib turishgan bo'lsalar kerak, eshikni ochishdi. Sonya va Tessio ularni burchakdagi xonada kutib o'tirishardi. Sonya ukasiga yaqinlashdi. Boshini kaftlari orasiga olib, unga tikilib qaradida piching aralash. Juda chiroyli bo'lib ketibsan-ku, dedi. Michael uning qo'llariga urib qo'ydi. Ular xuddi o'tgan galgidek shu xonada to'planishdi. Faqat bu safar muhit boshqacha edi. Sonya jonlanib qolgan quvnoq edi. Michael bu quvnoqlikning sababini tushundi. Akasi endi ikkilanmas, qat'iy qarorga kelgan edi. Endi uni to'xtatib bo'lmasdi. Salotsoning keyingi hamlasi sabr kosasini toshirgan tomchi bo'ldi. Sulh haqida endi so'z ham bo'lishi mumkin emasdi. Sen yo'q paytingda vositachi qo'ng'iroq qildi, dedi Sonya Heyginga. Turk muzokara boshlamoqchi emish. Sonya kuldi. Bu it emgan otdan tushsa ham uzangidan tushmaydi. Qoyil qolganday boshini qimirlatib qo'ydi. Kecha quturgan itday xuruj qilgan odam bugun bitim tuzishga rozi emish. Biz esa keyingi oyoqlarimizda tik turib uning qo'lidan ovqat yermishmiz. Voy surbeti. Tom ehtiyot bilan so'radi. Sen nima deb javob berding? Xudo haqqi. Xohlagan paytida bitim tuzishga rozimiz dedim. Sonya kuldi. Mening shoshilayotgan joyim yo'q. Yuzlab odamlarim shaharda tunu kun navbatchilik qilishmoqda. Salotso inidan chiqib, qorasini ko'rsatishi bilanoq tamom bo'ladi. Ko'ngliga siqqanicha o'ylab ko'rsin. Men shoshilayotganim yo'q. Aniqroq biror taklif aytdingmi? So'radi Heygin. Bo'lmasam-chi? Javob berdi Sonya. Biz uning oldiga Michaelni yuboramiz. Salotso unga takliflarini aytadi. Vositachi Michaelning daxlsizligini ta'minlaydi. U o'zining daxlsizligini ta'minlashni so'ramayapti. Befoydaligini biladi. Xo'p, mayli. Bu mayda chuyda gap. Demak, bunday uchrashuv Salotso hududida bo'ladi. Mike'ni kelib Salotso huzuriga olib ketishadi. Mike Salotsoning gaplarini eshitadi. Keyin uni qo'yib yuborishadi. Uchrashuvning aniq qayerda bo'lishi noma'lum. Biz uchun shunday qulay shartlarni va'da qilishyaptiki, rad etishning iloji yo'q. Heygin so'radi. Tattalilar jin qarab o'tirishaveradi deb o'ylaysanmi? Bruno uchun qasos olishmaydimi? Buni ham gaplashdik. Vositachining aytishiga qaraganda Tattalilar oilasi Salotsoning rejalariga rozi emish. Bruno Tattalilarning o'limi hisobdan chiqarib tashlanganmish. U otamizga qilingan suiqasning xuni emish. Boshga bosh. Sonya yana kuldi. Shunaqa bezbetlikning chegarasi bo'lmas ekan. Keyin yana ehtiyotkorlik bilan so'radi. Ularning takliflarini eshitsak bo'larmidi? Sonya boshini chayqadi. Yo'q, Consigliori. Yo'q. Yetarli bo'ldi. Endi sezilar sezilmas italyancha talaffuz bilan gapira boshladi. Yo menga Salotsoni ushlab keltirishadi yoki Karleonilar oilasi urush e'lon qiladi. Sonya jim bo'lib qoldi. Tom, masalani tinch yo'l bilan hal qilish to'g'risidagi gaplar tugadi. Hamma narsa hal etilgan. Endi sening vazifang menga g'olib chiqishda yordamlashish. Tushundingmi? Heygin asta bosh irg'adi. Biroz jimlikdan keyin men politsiyadagi odaming bilan gaplashib ko'rdim. Dedi. U kapitan Makloski ma'lum miqdorda maosh olib, Salotsoga xizmat qiladi deb aytdi. Maoshi shohona emish. Makloski siz turk hech joyda qorasini ko'rsatmasmish. U Michael bilan uchrashgan paytda ham oldida fuqaro kiyimida, yonida qurol bilan Makloski o'tirgan bo'ladi. Sen oddiy narsaga tushunmayapsan, Sonya. Bunaqa shaxsiy qo'riqchi bilan Salotso bexato yo'l tutadi. Nyu-Yorkda politsiya kapitanini o'ldirib, suvdan quruq chiqqan hol hali bo'lgan emas.
Buni esda tutsang bo'lardi. Sonya yelka qisdi. Makloski bir umr Solotsoning orqasidan soyadek ergashib yurmas axir. Kutamiz. Michael butun suhbat davomida birinchi marta gapga aralashdi. U Heygindan so'radi. Otamni uyga olib tushsa bo'ladimi? Heygin bosh chayqadi. So'rab surishtirib ko'rdim. Hozircha mumkin emas. Ahvoli og'ir. U tuzalib ketadi, lekin buning uchun parvarish kerak. Davolanish tartibiga rioya qilish kerak. Balki yana operatsiya qilishga to'g'ri kelar. Unda Solotsoni darhol saranjom qilish kerak, dedi Michael. Endi kutib bo'lmaydi. Bu juda xavfli. Balki yana biror razillikni o'ylab topar. Esingizdami? Uning asosiy maqsadi otamni o'ldirish edi. Agar Solotso uni gumdon qilmoqchi ekanligimizni sezib qolgudek bo'lsa, yana suyuqqast uyushtiradi. Unga politsiya kapitani yordam berayotgan ekan, bu safar ham xatoga yo'l qo'yadi, deb bo'lmaydi. Xavf-xatar katta, bu ishda tavakkal qilish yaramaydi. Sonya o'ychan tomog'ini qashladi. Gaplaring to'g'ri, dedi u. Solotso yana otamizga qarshi qo'l ko'targuncha kutib turishga haqqimiz yo'q. Heygin xotirjam so'radi. Kapitan Maklovskiyni nima qilamiz? Sonya g'alati bir tabassum bilan Michaelga qaradi. Ha-ya, politsiya kapitanini nima qilsak bo'larkin? Michael sekin dedi. Albatta, bu so'nggi chora. Lekin so'nggi choralar ham o'zini oqlaydigan vaziyatlar bo'ladi. Aytaylik, biz Maklovskiyni saranjom qilmoqchimiz. Bunday holda uning kirdikorini ochib tashlashimiz. U o'z burchini halol bajarayotgan politsiya kapitani emas, balki iflos, firibgarlik ishlarida aralashib yurgan qallobligini, shubhali shaxs ekanligini, har qanday muttaham singari u ham jazolanishi kerakligini fosh etib, sharmandayi sharmisor qilishimiz kerak. Bizdan maosh olib ishlayotgan gazetachilar bor. Isbot qilingan shunday hujjatlar beramizki, ularni hech kim rad eta olmaydi. U bu gaplarni ma'qullashlarini kutib atrofga qaradi. Tessio va Clemenza qovoqlarini solib jim o'tirishardi. Sonya boyagidek istehzo bilan dedi. Qani, gapiraver qariya, og'zinga shakar. Juda zo'r gaplar bo'layapti degan bo'lardi bu gaplarni eshitib Don. Heygin chetga qarab piqillab kulib qo'ydi. Michael qizarib ketdi. Nima bo'pti? Solotso meni uchrashuvga taklif qilyapti. Uchrashuvda faqat 3 kishi, men, Solotso va Maklovski bo'lamiz. Boshqa hech kim bo'lmaydi. Uchrashuvni indinga belgilanglar. Ayg'oqchilarimiz uchrashuv qayerda bo'lishini bilib berishsin. Odamlar bo'ladigan joyda uchrashishga ularni majbur qilish kerak. Kvartira yoki shaxsiy uyga men bormayman. Mayli, restoran yoki bar bo'lsin. Men bemalol harakat qila olishim uchun tushlik vaqti bo'lishi kerak. Bu ularga ham ma'qul tushadi. Politsiya kapitanini otib o'ldirishimiz mumkinligi hatto Solotsoning xayoliga ham kelmaydi. Albatta, eng avvalo meni boshdan oyoq tintib chiqishadi. Demak, men uchrashuvga qurolsiz boraman. Ular bilan suhbatlashayotgan paytimda menga qurol yetkazib berish yo'lini izlashga sizlar bosh qotiringlar. Ikkalasini ham otib o'ldiraman. To'rt kalla birdaniga u tomon o'girildi. Clemenza va Tessio jiddiy, ayni paytda hayratlanib qarashdi. Heygenning qiyofasida tashvish ifodasi bor edi. Lekin u mutlaqo taajjublanmadi. Biroq Sonyaning besunaqay qiyofasi so'lqillay boshladi. To'satdan u bor ovozi bilan kulib yubordi. Ovozi tomog'iga tiqilib, u ko'rsatkich barmog'i bilan Michaelni ko'rsatarkan, kulgi orasida shunday dedi. Voy ziyoli! Oliy ma'lumotli studentey. Axir sen burningni jiyirib, oilaviy biznesdan narida yurarding-ku. Endi bo'lsa faqat Maklovski basharanga boplab tushirganligi uchun politsiya kapitanini va turkni o'ldirmoqchi bo'lyapsanmi, a? Seni haqorat qilishdimi? Axir bu biznes, ish yuzasidan bo'lib turadigan voqea xolos. Buni qaranglar, xafa bo'lganmish. Faqat urib tishini sindirgani uchun ikkalasini ham o'ldirmoqchi emish. Demak, mayda-chuyda topshiriqlardan ko'ngling to'lmay yurgan ekanda. Qaranglar, shuncha yildan beri bilmabmiz-a. Hech narsaga tushunmagan Clemenza va Tessio Sonya ukasi bo'yiga qarab ton bichmayotganligidan kulyapti deb o'ylashdi. Ular ham takabburlik qilib kulishdi. Faqat Heygen xushyor tortib, jiddiyligicha qoldi. Michael hammaga bir-bir qarab chiqdi, keyin hamon kulishda davom etayotgan Sonyaga ko'zlarini qadadi. Demak,
sen ikkalasini gumdon qilasan. Seni politsiyachi basharanga boplab tushirgani uchun uni o'ldirishga tayyorsan, shunaqami? U yana qiqirlab kuldi. Michael o'rnidan turdi. Bas qil, dedi u. Undagi o'zgarish shunchalik keskin ediki, Tessio va Clemensaning yuzidagi tabassumdan iz ham qolmadi. Akasi katta va kuchliroq bo'lishiga qaramasdan, Michael unga tashlanishga ham tayyor edi. Agar Michaelning qo'lida qurol bo'lganda, Sonyaning hayoti qil ustida turgan bo'lardi. Sonyaning tomog'iga bir narsa tiqilib qolganday bo'ldi. Michael sovuq, begona ovoz bilan: "Sen ablah, bu ish mening qo'limdan kelishiga ishonmayapsanmi hali?" dedi. Sonya kulishdan o'zini to'xtatib olgandi. "Ishonaman, albatta ishonaman," dedi u. "Men gapingga kulayotganim yo'q. Kulgulisi shundaki, hayotda bunday hollar bo'lib turadi. Men seni doim kuchli yigit, hatto Donning o'zidan ham kuchliroq deb o'ylab yurardim. Savotsoning ko'zi oldida sen nimjon, mishqi bir odamsan, chunki Maklusga tishlaringni to'kib tashlaganda ham lomlim demading. Har doim oilaviy janjallardan chetda yurasan. U sen bilan uchrashganda zarracha qo'rqmasa ham bo'ladi deb ishonadi." Sonya jim bo'ldi. Keyin sekin kulib qo'ydi. "Jinnifsin. Nihoyat sen ham Karleonelardan ekanligingni ko'rsatding. Shunday bo'lishini faqat men bilardim. Otamizning jarohatlanganiga 3 kun bo'ldi. 3 kundan beri urush qahramoni, futbol yulduzi va yana allam balo niqoblaringni qachon yechib tashlarkinsan deb kutaman. Men o'ng qo'lim bo'lishingni, birgalikda otamizni va oilamizning hamma a'zolarini qirib tashlamoqchi bo'lgan ablahlarning tavbasiga tayantirib qo'yishimizni kutaman. Buning uchun bor yo'g'i uni basharanga yaxshilab bir tushirishi kifoya qildi xolos. Xo'sh, nima deysan?" Sonya kulgili qilib aftini bujmaytirdi va tizzasiga urib qo'ydi. "Yo'q, rostdan ham nima desa bo'ladi, a?" Vaziyat yumshadi. Michael boshini chayqadi. "Sonya, boshqa iloj yo'q. Bunday qarorga kelganimning sababi shu. Yana suyuqqast qilishlarini kutib o'tira olmayman. Salotso faqat meni yoniga yaqinlashtirishini yaxshi bilasan. Hammasini o'ylab ko'rdim. Politsiya kapitanini mendan boshqa hech kim o'ldira olmaydi." "To'g'ri, Sonya, bu ish sening ham qo'lingdan kelardi, lekin sening xotining, bolalaring bor. Ustiga ustak otamiz sog'ayib chiqqunga qadar sen oila boshlig'isan. Demak, Freddi ikkimiz qolyapmiz. Freddi esa o'yindan chiqdi. Demak, men. Bor gap shu. Shapaloqning bu ishga hech qanaqa daxli yo'q." Sonya Michaelni quchoqladi. "Hamma dalil urukachilaringga tupurdim. Eng muhimi, sen o'zimiznikisan. Yana bir narsa. Gaplaringni hammasi boshidan oxirgacha to'g'ri. Sen nima deysan, Tom?" Hegin yelka qisdi. "Gaplari juda to'g'ri. Buning ustiga Savotso biz bilan haqiqatdan ham bitim tuzmoqchi bo'layotganligiga men ishonmayman. Qisqasi, Savotsoni gumdon qilishimiz kerak. Buning uchun hatto politsiya kapitanini gumdon qilishga to'g'ri kelsa ham, yagona yo'l shu. Faqat bir narsani unutmaslik kerak. Bu ishni qiladigan odamning boshida chaqmoq chaqib, moma qaldiroq guldiraydi. Nahotki Michaeldan boshqa odam bo'lmasa." Hegin Clemensa va Tessioga qaradi. "Yigitlaringiz orasida bu topshiriqni bajara oladigan tajribali, aqlli odam yo'qmi? Keyin bir umr bizning ta'minotimizda bo'ladi." Avval Clemensa gapirdi. "Yo'q. Solotso hamma yigitlarni taniydi. Dastlabki daqiqadayoq u hamma rejalarimizni puchga chiqardi. Men yoki Tessio borsa ham xuddi shunday bo'ladi." "Yangi kelganlardan hech kim tanimaydigani yo'qmi?" so'radi Hegin. Har ikki Kaporigimi bosh chayqadi. Sonya qat'iy xulosa chiqardi. "Bu ishga Michaeldan boshqa hech kim bormaydi. Sababi ming bitta. Eng muhimi, Michaelni mensishmaydi. Keyin u bu topshiriqni uddalashiga ishonaman. Yana bir muhim narsa, bu iblis turkka yaqinlashishning boshqa iloji yo'q. Demak, vazifamiz har tomonlama mukammal tayyorgarlik ko'rish. Unutma, Mike,
o'q uzishing bilanoq to'pponchani yerga tashla. Esingda tut. Hamma narsani, guvohlarni ham, boshqalarni ham iloji qilib to'g'rilash mumkin. Lekin agar qo'lingda qurol bilan ushlab olishsa, tamom bo'ldim deyaver. Transportni ham, yashirinadigan joyni ham taxt qilib qo'yamiz. Keyin g'oyib bo'lasan. Qor yog'ib izlar bosilguncha ta'tilda yurgandek yuraverasan. Mayk, uzoq muddat bu joylarda bo'lmaysan. Sevgiling bilan hatto telefon orqali ham xayrlashma. Hamma ishni tugatib, seni sog'-omon chet elga o'tkazib yuborganimizdan keyin men o'zim qo'ng'iroq qilib, sog'-omonligingni unga aytib qo'yaman. Michael Corleone yana xuddi boshidan muzday suv quyilayotganday tanish ajoyib tuyg'uni his qildi. U ukasiga: "Menga keyin nimani aytish kerak-u, nimani aytmaslik kerakligini o'rgatib, bekorga ovora bo'lyapsan. Sen axir hozir qo'ng'iroq qilib, key bilan xayrlashishimni emas, xuddi shu narsani ko'zda tutding. To'g'rimi?" Sonya shoshib: "Jahling chiqmasin. Sen yangi odamsan. Hozircha men ko'rsatma beryapman. Bu gapni unutaylik," dedi. Hegin hammaga viski quydi va g'amgin bo'pti. "Har holda endi nima qilishimizni aniq bilamiz-ku," dedi. 11-bob. Politsiya bo'limi xonasida kapitan Mark Maklski devordagi osma soatga qarab qo'ydi. Salotsoni olib keladigan, betini yumagan bu turkni Corleonelar oilasi vakili bilan uchrashuvga kuzatib boradigan vaqt bo'lgandi. Maklski shkafni ochib, fuqarocha kiyimini kiya boshladi. Keyin xotiniga qo'ng'iroq qilib, kechki ovqatga borolmasligini, topshiriq bilan ketayotganligini aytdi. U hech qachon xotiniga ko'nglidagini ochiq aytmasdi. Tentak. Hamon eri olayotgan birgina maoshning o'ziga hozirgidek yashashlari mumkin deb o'ylaydi. Maklski kinoyali kulib qo'ydi. Onasi ham shunaqa edi. Lekin Maklskining ko'zi erta ochildi. Otasi unga pul topishning yashirin yo'llarini ko'rsatib berdi. Otasi politsiyada serjant lavozimida xizmat qilardi. U har haftaning oxirida o'g'lini yetaklab olib uchastkasini aylanib chiqardi. Katta Maklski 6 yoshli o'g'ilchasini do'kondorlarga ko'rsatarkan, "Bu bizning kichkintoyimiz," derdi. Do'kondorlar serjantning qo'lini qisishar, bolani maqtashar, kassalarni jiringlatib ochib, bolaning kissasiga 50 dollar pul solib qo'yishardi. Kunning oxiriga borib kichkina Mark Maklskining cho'ntaklari pulga to'lar, o'zi esa otasining o'rtoqlariga yoqqanidan, uni ko'rishlari bilanoq pul berganliklaridan faxrlanib quvonardi. Tabiiyki, otasi bu pullarni o'g'lini kollejga joylashtirishga kerak bo'ladi deb bankka qo'yar. Markning qo'liga 5-10 sent berardi xolos. Keyin ular uyga qarab yo'l olishardi. Politsiyachi amakilar undan katta bo'lsang kim bo'lasan deb so'rashar. U esa poyeshiyachi deb javob berar. Amakilar qorinlarini ushlab xoholab kulishardi. Maktabni bitirgandan keyin u otasi o'ylagandek kollejga emas, politsiyachilar kursiga o'qishga kirgani tushunarli hol edi. U halol, tirishqoq, jasur politsiyachi edi. Tekkanga tegib, tegmaganga kesak otadigan bezorilar uni ko'rishlari bilan juftakni rostlab qolishardi. Keyinchalik esa uning uchastkasida mutlaqo bezorilar qolmadi. U otasiga o'xshab, o'g'illarini do'konlarda yetaklab yurmas, to'lib toshib yotgan yuvindi idishlarga va ruxsat berilmagan joyga qo'yilgan mashinalarga panja orasidan qaraganligi uchun do'kondorlardan xayr sadaqa ta'magirlik qilmasdi. U ochiqchasiga pul olardi. Chunki uni halol ishlab topilgan pul deb hisoblardi. Boshqa politsiyachilarga o'xshab, u navbatchilik paytida kinoteatrlarga kirmas, sovuq qish kechalarida restoranlarda o'tirmasdi. Uchastkasini aylanib yurardi. Do'kondorlar u tufayli o'zlarini xuddi tosh devor ichidagi kabi bexatar his qilishar, undan minnatdor bo'lishar va bu minnatdorchilikni amalda isbot qilishardi. U ayyorlik qilmas, shubhali ishlarga aralashmas, faqat pora olardi. Garchi sakrashlar bo'lmasa-da, u xizmat pog'onasidan tinmay ko'tarilib borardi. 4 o'g'il tarbiyalab o'stirdi, lekin ulardan birontasi ham politsiyada xizmat qilishga kirmadi. Hammasi dorilfununga o'qishga kirdi. Bu yillar davomida Maklski serjantlikdan leytenantlikkacha, leytenantlikdan kapitanlikkacha ko'tarildi.
Shuning uchun ham o'g'illari hech narsadan kamchilik sezmadilar. Xuddi shu paytga kelib, uchiga chiqqan muttaham firibgar sifatida Maklaskining nomi chiqa boshladi. Uning uchastkasidagi bukmekerlar qonundan himoya qilganligi uchun unga Nyu-Yorkdagi boshqa uchastkalardagiga nisbatan ko'p haq to'laydigan bo'lishdi. Axir 4 o'g'ilni Dorilfununda o'qitish oson emasdi. Maklaski begonalar ishini tushunmaslikka olishni o'zi uchun qonun qilib oldi. Salotso Vita Corleone yotgan palatadan soqchilarni olib tashlash to'g'risidagi taklif bilan murojaat qilganda Maklaski nima uchun deb so'ramadi. Qancha bo'ladi deb so'radi. Salotso 10 ming berishini aytganda Maklaski nima uchunligini darhol tushundi. U o'ylab o'tirmadi. Corleone Amerika mafiyasining yirik boshliqlaridan biri edi. Hukumat apparatida uning tanish bilishlari shunchalik ko'p ediki, hatto Al Caponening o'zi ham bu borada uning oldiga tusha olmasdi. Corleoneni o'ldirgan har qanday odam Maklaskiga yaxshilik qilgan bo'lardi. Maklaski va'da qilingan pulni oldindan oldi va Salotso iltimosini ado etishga kirishdi. Salotso qo'ng'iroq qilib kasalxona oldida Corleonelarning ikki odami turganligini aytganda u g'azab otiga mindi. Bu qanaqasi bo'ldi? Axir u Tessioning hamma odamlarini tarqatib yuborgandi-ku. Corleone palatasi oldidagi politsiyachilar postini olib tashlagandi-ku. Endi va'dasining ustidan chiqolmagan odam sifatida 10 mingni Salotsoga qaytarib berishga to'g'ri keladi. Vaholanki, bu pulni u nevaralarini o'qitishga ajratib qo'ygandi. Kasalxonaga quturgan holda uchib kelganligining, Michael Corleonening tumshug'iga tushirganining sababi ham ana shunda edi. Xayriyatki, ishi o'ngidan keldi. Tattalyaning tungi klubida Salotsoni uchratib qoldi va unga yanada mumayroq daromad keltiradigan ishni taklif qilishdi. Maklaski savol berib o'tirmadi, chunki javobini oldindan bilardi. Faqat xizmat haqi to'g'risida qat'iy kelishib oldi. Hayotini xavf ostiga qo'yayotgani uning xayoliga ham kelgani yo'q. Biror kimsaning kallasiga Nyu-York politsiyasi kapitanini o'ldirish to'g'risidagi kulgili fikr kelishini tasavvur qilib bo'lmasdi. Eng kichik politsiya xizmatchisi musht tushirganda ham, hatto eng uchiga chiqqan kazzob o'g'ri ham unga qarshi qo'l ko'tarishga jur'at eta olmasdi. Politsiyachini o'ldirish foydasiz ish, chunki qamoqqa olishda qarshilik ko'rsatdi yoki qochishga urindi degan bahona bilan birin-ketin hamma o'g'rilarni otib tashlashadi. Bunga kim to'sqinlik qila oladi? Maklaski chuqur xo'rsindida xonadan chiqishga tayyorlandi. Tashvishlar. Bir umr tugamaydigan tashvishlar. Ana, xotinining Irlandiyadagi opasi rakdan o'ldi. Bir necha yil kasal bo'lib yotdi. Vrachlarga qanchadan qancha pul ketdi. Endi dafn etishga ham pul kerak. Kartoshka ekilgan dalalarda tong otmasdan kun botgunga qadar ter to'kib, arang tirikchilik qilayotgan qarindosh urug'lari, xola va tog'alariga ham ba'zi-ba'zida bo'lsa-da yordamlashib turish kerak. Yo'q, u xasislik qilayotgani yoki nolayotgani yo'q, lekin xotini bilan yurtiga borganda ularni shohona kutib olishardi. Bu yil yozda borib kelishsa yaxshi bo'lardi. Urush tugadi, qo'liga pulning o'zi suvday oqib kelib turibdi. Maklaski navbatchiga agar kerak bo'lib qolsa qayerdan topishni aytdi. Unga ehtiyotkorlikning zarurati yo'q edi. Har doim ayg'oqchi bilan uchrashdim deyishi mumkin. U politsiya bo'limidan chiqib, 2 kvartal piyoda yurdi, keyin taksiga o'tirib, Salotso kutayotgan uy tomon jo'nadi. Maykelni mamlakatdan qochirib yuborish uchun zarur bo'lgan soxta pasport, dengizchilar guvohnomasi, Sitsiliya portlaridan biriga boradigan Italiya savdo kemasidan bo'sh kravat tayyorlash kabi ishlar Tom Hagen zimmasiga yuklandi. Shu kunning o'zida Sitsiliya tog'larida ish ko'rayotgan mafiya boshlig'i huzurida Maykelni yashirinadigan joy bilan ta'minlash maqsadida samolyot bilan Sitsiliyaga elchilar jo'natildi. Sonya Maykelni Salotso bilan uchrashadigan restorandan chiqqanda uni mashina bilan ishonchli odam kutib turishi haqida ogohlantirdi. Bu safar ana shunday ishonchli odam Tessio bo'ladi. Ustiga ustak, ko'ngilli tarzda uning o'zi bu vazifani ado etish istagi bilan chiqdi. U ko'rinishidan pachog'i chiqqan aravaga o'xshash, lekin baquvvat motor bilan jihozlangan mashina minib keladi. Mashinaga qalbaki nomer ilingan bo'ladi.
uning siz ham bu mashina qayerdan kelganligini, kimga qarashli ekanligini aniqlab bo'lmaydi. Bu mashina yuz berishi mumkin bo'lgan xuddi mana shunday haddan tashqari alohida holatlar uchun atayin saqlab qo'yilgan edi. Michael kun bo'yi Clemenza bilan unga yetkazib beriladigan mitti to'pponchadan otishni o'rgandi. To'pponchaning ovozni so'ndiradigan moslamasini kiydirmaydigan bo'lishdi, chunki biron bir janjalkash yoki bekorchi nimalar yuz berayotganini surishtirmasdan to'polonga aralashib, bekordan bekorga o'lib ketishi mumkin. O'q ovozini eshitganda esa tumshug'ini suqmaydi. Michael to'pponcha otishni o'rganar, Clemenza esa unga tinimsiz ko'rsatma berardi. O'q uzib bo'lishing bilan to'pponchani sekin yerga tashla. Hech kim sezmaydi. Hamma seni avvalgidek quroli bor deb o'ylaydi. Hech kim qo'lingga qaramaydi, hamma yuzingga qaraydi. Shu payt sen darhol juftakni rostlab qolasan. Lekin yugurma, yurib chiqaver. Hech kimning ko'ziga tik qarama, ammo odamlardan ko'zingni ham olib qochma. Shuni unutmaki, sen atrofdagilarning hammasini dahshatga solib qo'yasan. Ha, shunday bo'ladi. Bunga ishonching komil bo'laversin. Restorandan chiqishing bilan seni Tessio kutib oladi. Darhol mashinaga o'tirasan. Qolganini Tessioga qo'yib berasan. Qani, endi shlyapani kiyib ko'rchi. U Michaelning boshiga poxol shlyapani kiydirdi. Umrida shlyapa kiymagan Michael astani burishtirdi, lekin Clemenza qattiq turdi. Kiyib olaver, zarar qilmaydi. Seni tanish qiyin bo'ladi. Eng muhimi, bu guvohlarga adashganliklarini tushuntirganimizda ular bergan ko'rsatmalaridan tonishlarga turtki bo'ladi. Esingda tut, Mike. Barmoq izlari boshingni og'ritmasin. To'pponchaning dastasi va tepkisiga maxsus yupqa parda qoplangan bo'ladi. Boshqa qismlariga qo'l tekkizma. Solotso meni avrab qayoqqa olib bormoqchi bo'layotganini Sonya aniqladimi? So'radi Michael. Clemenza yelka qisdi. Hozircha aniqlay olgani yo'q. Solotso juda ehtiyotkorlik qilmoqda. Lekin tashvish qilmasang ham bo'ladi. U senga tegmaydi. Sen sog' salomat qaytib kelguningcha uning vositachisini garovga ushlab turamiz. U Solotso odamlari orasida oltilik emas, eng kamida qirol kuzir. Solotso uni senga almashtirmaydi. Bu yerda boshqacha hisob-kitob bor. Senga hech narsa qilmaydi. Azobini keyin biz tortamiz. Ikkinchi yo'l tugadi.